Assalomu alaykum aziz yurttoshlar. Vaqt navbatdagi 7 kunni ortda qoldirdi. Haftalik dasturimizda sizlar bilan yana uchrashish nasib qildi, shukr. Tahlilnoma ijodiy guruhi tomonidan tayyorlangan sharhlar haftaning eng muhim ijtimoiy siyosiy voqealari tahlilini bugungi dasturimizda tomosha qiling. Dastlab 168 soat davomida yurtimizda yuz bergan muhim voqealar ketma-ketligi bilan tanishib chiqsak. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020-yil 29-dekabrdagi murojaatnomasida islohotlar samarasini har bir inson o'z hayotida his etishi uchun hujjatlar ijrosini o'z vaqtida va samarali ta'minlash lozimligi ta'kidlangan. Shu bois Adliya vazirligiga qabul qilingan hujjatlarni mas'ullarga yetkazish, amaliyotda qo'llashga ko'maklashish va nazorat qilish bo'yicha yangi tizim joriy etish vazifasi topshirilgan edi. 18-yanvar kuni davlatimiz rahbari o'tkazgan yig'ilishda amaldagi holat tahlili va ilg'or xorijiy tajribadan kelib chiqib samarali ijro tizimini yo'lga qo'yish bo'yicha takliflar ko'rib chiqildi. 19-yanvar kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida ma'naviy ma'rifiy ishlar tizimini tubdan takomillashtirish, bu borada davlat va jamoat tashkilotlarining hamkorligini kuchaytirish masalalari bo'yicha video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Yig'ilish davomida ma'naviy ma'rifiy ishlar ta'sirchanligini yanada oshirish borasidagi dolzarb vazifalar atroflicha muhokama qilindi. Ushbu yo'nalishda tegishli chora-tadbirlar dasturi tasdiqlandi. 20-yanvar kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan madaniy faoliyat va madaniyat tashkilotlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni tasdiqlandi. 21-yanvar kuni Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Amerika Qo'shma Shtatlari Prezidenti Jozef Baydenga uning davlat rahbari lavozimiga kirishgani munosabati bilan tabrik yo'lladi. Davlatimiz rahbari shu haftada hududlar rivoji, aholi hayoti bilan yaqindan tanishish maqsadida Buxoro viloyatida bo'ldi. Safar davomida prezidentimiz 21-yanvar kuni Olot, Qorako'l, Jondor va Shofirkon tumanlari faollari, mahalla raislari bilan uchrashdi. Agrosanoat, to'qimachilik, axborot texnologiyalari, tibbiyot sohalaridagi korxonalar, shahar va tumanlardagi bunyodkorlik ishlarini ko'zdan kechirdi. 22-yanvar kuni davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev Bahouddin Naqshband maqbarasini ziyorat qildi hamda Buxoro shahri xalq deputatlari viloyat kengashining navbatdan tashqari sessiyasida ishtirok etdi. 22-yanvar kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidentining farmoniga muvofiq Botir Zaripov Buxoro viloyatining hokimi lavozimiga tayinlandi. Aziz yurtdoshlar, barchamizga yaxshi ma'lum, tarix zarvaraqlariga muhrlangan 2020-yil butun dunyo ahli uchun sinovli davr bo'ldi. Biroq qanday qiyinchilik va sinovlarga duch kelmaylik, kirishilgan barcha islohotlar izchil davom ettirildi. Yangi 2021-yilni ham katta reja, ulkan maqsadlar ila boshladik. Xususan yuqori salohiyat, katta imkoniyatlarga ega Buxoro viloyatida ham zalvorli loyihalarga qo'l urilyapti. 21-22 yanvar kunlari O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Buxoro viloyatida bo'ldi. Shuni qayd etish zarur. Bu hududlar iqtisodiyotini rivojlantirish, odamlarning yashash sharoitlarini yaqindan ko'rib, aniq choralar belgilashga qaratilgan joriy yilgi dastlabki tashrifdir va u yurtimizning chekka tumanidan boshlangan ham bejiz emas. Maqsad bitta, islohotlar uzoq-uzoq joylarda natija beryaptimi? Quyi tizimdagi rahbarlar jon kuydirib ishlayaptimi va eng asosiysi o'zgarishlar oddiy odamlarning hayotida o'z aksini topyaptimi? Aholi turmushini yanada yaxshilash uchun yana nimalar qilish kerak degan savollarga javob topish. Dastlabki sharhimiz samarali, yangi tashabbuslar va samimiy muloqotlarga boy bo'lgan 2 kunlik tashrif haqida. O'zgarish bo'lish uchun avvalo odamning o'zi o'zgarishi kerak. Aks holda istak istakligicha qolib ketaveradi. Bu oson ish emas va o'z-o'zidan ham bo'lib qolavermaydi. Buning uchun avvalo yurak, qat'iyat va iroda kerak. Umuman ezgu maqsad uchun ahd qilgan albatta baxt topadi. Davlatimiz rahbari ilgari surayotgan eng asosiy g'oya ham aslida shu. Boshqacha aytganda hozirgi murakkab sharoitga qaramasdan qanday qiyin bo'lmasin, odamlarning turmush sifatini yaxshilash, oilalarda farovonlikni ta'minlash bosh maqsad hisoblanadi. Bu prezidentimizning nihoyasiga yetgan haftada Buxoro viloyatiga tashrifi misolida ham yaqqol namoyon bo'ldi. Xo'sh, u nimalarda aks etadi? Avvalo shuni aytish kerak, barcha soha va tarmoqlarni modernizatsiya qilish, aniq xulosalar asosida yo'l xaritalarini ishlab chiqish va shu asosda tizimli ish olib borish
taraqqiyotga erishishda qudratli driver vazifasini bajaradi. Bugun barcha hududlar uchun yagona o'sish prinsiplarini belgilash aslo mumkin emasligini hayotning o'zi ko'rsatyapti va bunda har bir viloyat, tuman, shaharning o'z salohiyati va xususiyatlarini inobatga olish islohotlarda asosiy mezon bo'lmoqda. Shu jihatdan aytish mumkinki, pandemiya bizni ko'plab masalalarda yangicha ishlash, maqsad va rejalarni to'g'ri olishga majbur qildi. O'tgan yil Buxoro viloyati ahli ham katta sinovlarni boshdan kechirdi. Ma'lumki, 2020 yil 27 aprel kuni Buxoro viloyatiga janubdan kuchli shamol kirib kelgan va buning oqibatida uy joylar, infratuzilma va ekinlarga jiddiy zarar yetgandi. Davlatimiz rahbari zudlik bilan u yerga yetib borib, tabiiy ofat oqibatlarini bartaraf qilish, turar joylar va ijtimoiy obyektlarni ta'mirlash bo'yicha topshiriqlar bergan edi. O'sha mushkul vaziyatda bu odamlarga juda katta dalda bo'ldi, ularga ishonch berdi, ruhlantirdi. Mamlakat rahbari aytganidek, xalqimiz sabr-toqat bilan bunday ko'plab sinovlarni yengib o'tgan. O'tgan vaqt davomida tiklash, obodonlashtirish, qurilish ishlari to'xtovsiz davom etdi. Buning uchun barcha kuch va vositalar safarbar qilindi. Natijada Olot, Qorako'l, Jondor, Romitan, Peshkov va Shofirkon tumanlarida 45 mingta uy, 204 ta ko'p qavatli turar joy ta'mirlandi. Mingdan ortiq ijtimoiy soha va tadbirkorlik subyektlari, yo'llar, elektr, gaz va aloqa tarmoqlari tiklandi. Davlatimiz rahbari bu yil Buxoro viloyatiga tashrifini aynan Olot tumanidan boshlagani bejiz emas, chunki bu yerda ham Qorako'lda bo'lgani kabi keng ko'lamli chora-tadbirlar amalga oshirilishi tufayli hayot yana o'z maromiga qaytdi. Hudud qiyofasi esa o'zgarib ketdi. Voqealar juda salmoqli mazmunga ega bo'ldi va ayni chog'da tashrif dasturining tig'iz ekani har bir daqiqani unumli o'tkazishga undadi. Bo'lib o'tgan bir qator taqdimotlarda ham bu jihat alohida inobatga olindi. Tasvirda aks etgan konteynerlar qishloq joylarda, mahallalarda mobil xizmat ko'rsatish punktlarini tashkil qilishda juda qulay. Hozir buning uchun ushbu konteynerlar ham mahalliy ishlab chiqaruvchilarimiz tomonidan tayyorlanmoqda. Undan mini tikuvchilik sexi, salon, payvazal ta'mirlash ustaxonasi, shirinlik do'koni kabi ko'plab yo'nalishlarda ham foydalansa bo'ladi. Shunday platformalardan bittasida kamida 4 ta ish o'rni yaratish mumkin. Prezidentimiz ularning tannarxini kamida 30% ga kamaytirish, kommunikatsiya va kanalizatsiya tizimlariga ulash masalalarini hal qilish bo'yicha mutasaddilarga topshiriqlar berdi va uning natijalari bunday hududlardagi aholiga qulaylik yaratishi shubhasiz albatta. Yana bir vizual format bu Olot va unga qo'shni tumanlarda amalga oshiriladigan arxitektura qurilish, xususan tuman markaziy ko'chalarini rekonstruksiya qilish, aholi uchun zamonaviy ko'p qavatli uylar barpo etishni nazarda tutadi. Mazkur loyihalar bo'yicha berilgan ko'rsatmalar asosida endilikda mo'ljaldagi obyektlarni qurish tezlashtiriladi. Uy-joylar fondi rivojlantirilib, transport infratuzilmasi, maktabgacha ta'lim va umumta'lim, energiya ta'minoti, kanalizatsiya masalalari hal etiladi. Masalan, Olot va Qorako'l tumanlari aholisini ichimlik suvi bilan ta'minlash darajasi 90% ga yetkaziladi. Gaz olib kelish uchun barcha imkoniyatlar ishga solinadi. Mana shunday imkoniyatlar olis tumanlarda sanoatni rivojlantirishda muhim ahamiyatga ega. Islohotlarni hayotga samarali tatbiq etishning eng ta'sirchan vositasi albatta ochiq va samimiy muloqotdir. Olotda bo'lib o'tgan uchrashuv shu jihatdan Olot, Qorako'l, Jondor va Shofirkon tumanlari faollari, mahalla raislari uchun muhim voqeaga aylandi. Chunki unda bugungi vaziyat, rejalar va vazifalarning mohiyati chuqur tushuntirib berildi. Albatta, 20 yil biz uchun, jonajon vatanimiz uchun, shu jumlada Buxoro viloyati uchun juda katta sinovlar yili bo'ldi. Xalqimizda sabr-toqatligi, matonatligi, birdamligimiz, hamjihatligimiz bilan 14 mart kuni birinchi mana shu koronavirusni e'lon qilganimizda mana aytdimki, xudo xolasa shunday sinovlardan qudratli bo'lib chiqamiz, jipslashamiz deb aytdik. Xudoga ming qalla shukr, mana qudratli bo'lib chiqqanimiz. Hozir ham bu yonimizda yuribdi bu katta balo, lekin mana shu odamlarimiz to'g'ri tushunib, sog'lig'imizga e'tibor berib kurashyapmiz. Men aytdim, shunday sharoitda yashashga, ishlashga o'rganishimiz kerak. Shunga bardosh berishimiz kerak. Buxoro ko'p-ko'p sohada ancha orqada qolgansak, bu ham haqiqat. Ayniqsa mana shu ichimli suv, yo'limiz, kanalizatsiyamiz eng katta bizda to'siq bo'lib turgan ish joylari.
sanoat rivojlanmagan Buxoroda. Mana o'zlaring ko'ryapsizlar, Qoraqalpog'istonga, Xorazmga borganimda, Qashqadaryoga va Toshkentda mana Chilonzor rayoni, oxirgi Yunusobod rayonida jamiyatimizdagi mana shu odamlarni rozi qilish eng ma'qul yo'li mahallada hamma narsani qilmoqchimiz. Faqat mahallada hal bo'ladi. Agar bitta rayonda chiroyli ko'chasini qilib qo'yganimiz bilan odamlar rozi bo'lmaydi. Uzoq o'sha og'ir mahallaga borib, yo'lini, suvini, gazini, ish joyini, kerak bo'lsa sanoatini rivojlantirish bo'yicha harakatlar qilsak, odamlar shunda rozi bo'ladi. Dunyoda yo'q bu mahalla institutu. Lekin bizda mahalla instituti ham qandaydir qog'ozda ko'p bo'lib ketgan maylisbozlik bilan kunimiz o'tadi. Endi u zamon o'tib bo'lgan. Maylis emas, uyma-uy yurib odamlarni shu ichiga kirib, rayonni 4 sektori bilan 5 muvuni mahallaga borib yotadi. U mahallada bankning xodimlari, soliqchilar borib, qanday qilib shu mahallani manfaatdor qilishimiz mumkin? Qanday ishchi joy qilsakki, shu mahallani odamlarini, shu mahallani tarixidan kelib chiqib. Albatta, men juda ko'p masalalarni yechimi bilan kelganman. Har bir rayon bo'yicha rejalar qilingan, investitsiya loyihalari bo'yicha, pullar bo'yicha. Ochiq aytsak, agar 30 yil sekin-sekin pul berib borganda edi, buncha qiyin bo'lmasdi. Shuning uchun men kelganim Jondorda, Olatda, Qarakulda qanday ishlarni qiynatgan masalalar bor. Bundan buyon hududlarni rivojlantirish dasturi va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha rejalar avvalo mahallabay tizim asosida ishlab chiqiladi. Olat tumanidagi Bunyodkor va Shayxlar mahallalari uyma-uy yurib o'rganilganda aholi vakillarining turli kasb-hunarlarni egallashni istashi ma'lum bo'ldi. Shundan kelib chiqib, bugungi kunda tumandagi kasb-hunar maktabi huzurida 8 yo'nalishda kasblarga o'rgatish o'quv kurslari tashkil etildi. Prezident mazkur tajriba asosida respublika o'rta maxsus kasb-hunar ta'limi markazi va uning hududiy boshqarmalari hamda mamlakatimizdagi 700 dan ortiq kasb-hunar maktabini bandlik va mehnat munosabatlari vazirligiga bo'ysunadigan yangi tizim joriy qilish zarurligini ta'kidladi. Endi joylarda aholining talab va istaklaridan kelib chiqib, o'sha hududdagi tadbirkorlarga kerak bo'lgan kasb-hunarlarga o'qitish tashkil etiladi. Mahalla raislariga o'z hududidagi har bir fuqaroni rozi qilish, iqtisodiy sektor bilan birgalikda xonadon-xonadon yurib, ish o'rinlari yaratish, o'sha xonadonlarda obodlik va farovonlikni ta'minlash bo'yicha vazifalar yuklatildi. Chindan ham mahalla raisi qachon obro'li bo'ladi. Xalq dardini rahbarlarga londa qilib qo'ysa va hamma masala avvalo mahallada hal qilinsa odamlar rozi bo'ladi. Bu yil yoshlar va oilaviy tadbirkorlik loyihalari uchun Qorako'l tumaniga 36 milliard so'm, Olat tumaniga 21 milliard, Jondor tumaniga esa 49 milliard so'm mablag' ajratiladigan bo'ldi. 2021-2022 yillarda Olatda 42 ta, Qorako'lda 56 ta, Jondorda 67 ta loyiha amalga oshirilib, 3000 ta doimiy ish o'rni yaratish rejalashtirilgan. Qishloq xo'jaligida ham foydalanilmagan imkoniyatlar ko'p. Joriy yilda 18 kilometr meliorasiya tarmoqlari qurilib, Janubiy Olat xo'jaliklar aro kollektori rekonstruksiya qilinadi. Natijada foydalanishdan chiqqan yerlar qayta o'zlashtirilib, bozorbop mahsulotlar yetishtiriladi. Shular qatori ijtimoiy sohalari ham bundan buyon e'tibor markazida bo'ladi. Olat tumanida kinoteatr va kutubxonani o'z ichiga olgan ma'naviyat va madaniyat markazi quriladi. Shuningdek, maktab, bolalar bog'chasi, tibbiyot muassasalari, ijtimoiy xizmat obyektlari barpo etiladi. Mahalliy aholining murojaatlari asosida Olat Toshkent temir yo'l qatnovi qayta tiklanadi. Davlatimiz rahbari nihoyatda diqqat bilan ketma-ket hamma muammolarini aniq belgilab, ularni yechish qaratilyaptilar. Jumladan Olatga kelganlarida o'tgan yil bo'lgan talafotlarini, oqibatlarini tekshirib ko'rdilar. O'sha talafot bo'lgan kuni yetib kelganlar o'xshi. Hammaga vazifa berib, ana endi 1 yildan keyin kelib, mashhur topshiriqlar qanday bajarayotganini aniqladilar. Ma'lum bo'ldiki, mana masalan Olat tumanida 100 ming odam yashaydi. Shundan 30% yoshlar ekan. 20 yoshdan 30 yoshgacha. Bular millatning kelajagi. Agar hozir ularga g'amxo'rlik qilmasa, ularni tayyorlamasa, ularga malaka bermasa, ular qanday qilib keyincha ishlaydi? Mana shu muammoni hozir o'ylash kerak. Rahbarimiz aynan shu haqda gapiradilar. Yana bir masala bu, bu yana jiddiy masala. Har bitta xonadonga yetib borish masalasi. Har bitta mahallaga yetib borish masalasi. To'g'ri aytdilar. Mahalladagi tashkilot yo'q hech qayerda. Bu har bitta fuqarodan xabar oladigan tashkilot, har bitta odamni biladigan tashkilot, har bitta odamga yordam beradigan tashkilot. Men o'ylaymanki, vazifalar aniq belgilangan, uchrashuvlar samarali bo'ldi, qo'yilgan vazifalar bajariladi, maqsadlar amalga oshiriladi va eng muhimi bizni aholimiz, Buxoro aholisi, Olat, Qorako'l aholilari o'sha rejalarni amalga oshirish uchun
ko'p kuch g'ayrat sarflab ishlaydi. 2019-yilda prezidentimiz Buxoro viloyatiga navbatdagi tashriflarida selektor yig'ilishi o'tkazayotganlarida Qorako'lni bir urbanizatsiyaga moslashgan bir shaharga aylantiramiz deb va'da bergan edilar. Mana shu va'dasini ertasidan Qorako'lda katta-katta ishlar boshlanib ketdi. Bu yerda katta-katta obyektlar, maktablar qaytadan ta'mirlanib, yangidan qurildi. Bog'chalar qaytadan yangidan nechtalab maktablar, bog'chalar qurildi. Qorako'l shahrini o'zi go'yoki qaytadan dunyoga kelgandek bo'ldi. Mana bugunga kelib Qorako'l yangi O'zbekistonga mos, yangi O'zbekistonga xos bir yangi shahar bo'lib dunyoga keldi. Bundan tashqari mana 2020-yil aprel oyida yuz bergan talofat 14 mingdan oshiq oilani zararlantirdi. Prezidentimiz shu kunni ertasiga yana Olotga keldilar, o'sha yerda uchrashdik. O'sha yerda o'sha Qorako'l Olotda biror kishi mana shu talofatdan zarar ko'rgan bo'lsa ham yordamsiz qolmaydi. Biz bular bilan birgamiz. Ertadan boshlab mana bu yerda katta ishlar boshlanadi deb. Haqiqatda ishlar shu joyda boshlandi. 14 ming oila hammasi uylarini yangidan qurib, yangidan ta'mirlab juda chiroyli qildilar. Bundan tashqari 125-126 ta ijtimoiy iqtisodiy obyektlar ham yangi tusga kirdi. Shahar yana qaytadan bir go'zallashdi, chiroy ochdi. Mana kechagi tashrif jarayonida Olotda bo'lgan yig'ilishda, keyin selektor yig'ilishda o'tirib, mana shuni eslab, bir iqtisodchi sifatida mana bu qilingan ishlari rejani balandligi, juda katta-katta rejalar tuzilganligini ko'rib xursand bo'lib ketdim. Davlatimiz rahbari hududga tashrifi chog'ida qayta-qayta ta'kidlaganidek, Buxoroda foydalanilmagan imkoniyatlar ko'p va bu ishga yangicha yondashuv asosida jiddiy intilish kerakligini ko'rsatadi. Buning amaliy tasdiqi sifatida Buxoro tumanida tashkil etilgan Buxoro Varnet korxonasini keltirish mumkin. Mamlakatimiz rahbari 2019-yilda ham bu yerga kelgandi va o'shanda ish endi boshlangan edi. Hozirgi kunda esa u zamonaviy agrosanoat majmuasiga aylanmoqda. Avval bu yerda faqat issiqxona bo'lgan bo'lsa, endilikda uning yonida o'quv markazi, laboratoriya hamda issiqxonalar uchun konstruksiyalar ishlab chiqaruvchi korxona tashkil etilmoqda. Ya'ni zamonaviy issiqxonalar uchun nimaiki kerak bo'lsa, shu yerda tayyorlanadi. Buxoro viloyatining ko'p yerlari sho'rxoq va qumloq, suv esa tanqis. Bunday joylarda qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish uchun gidroponika usuli juda qulay. Shu bois 2018-yil 10-iyuldagi prezident qarori bilan Buxoro agro erkin iqtisodiy zonasi tashkil etilgan edi. Bu zona uchun Jondor, Kogon, Peshku, Romiton va Buxoro tumanlaridan 3000 gektar yer ajratildi. To'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar jalb etilib, klaster tizimida qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish, qayta ishlash va eksport qilish uchun keng sharoit yaratildi. Loyihaning umumiy qiymati 120 million dollardan ziyod bo'lib, bu mablag'ning hammasini to'g'ridan-to'g'ri xorijiy sarmoyalar tashkil etadi. Bugungi kungacha 10 million dollar tashqi investitsiya o'zlashtirilib, 13 gektar maydonda issiqxona qurilib bitkazildi. Yana 17 gektarda qurilish ishlari davom etmoqda. O'tgan yili qariyb 20 milliard so'mlik mahsulot yetishtirilib, 1 million dollarlik eksport qilingan. Joriy yilda 26 million dollarlik to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya jalb qilinishi rejalashtirilgan. Korxona uchun qariyb 113 gektar yer ajratilgan bo'lib, to'liq quvvati ishga tushganda yillik quvvati 33.8 ming tonna bo'ladi. Bu esa yuzlab ish o'rni yaratish imkonini beradi. Prezidentimiz 2020-yil 12 dekabr kuni Xorazm viloyatida bo'lganda yirik korxonalar huzurida o'quv markazi ochib, shu yo'nalishga qiziqqan tadbirkorlar va yoshlarni tayyorlash kerakligini ta'kidlagan edi. Shunga muvofiq Buxoro Varnet korxonasida ham bunday markaz tashkil etildi. Endi topshiriqqa muvofiq xonadonlar uchun ham ixcham issiqxonalar qurib beriladi. Bundaqa zamonaviy teplitsa qilish yo'q edi bizda. Yoshlarimizda dunyoning eng rivojlangan mamlakatlaridan mutaxassislar o'qitadi. O'qishdan keyin joyida amalga chiqaradigan eng zamonaviy teplitsa. Eng katta masala shu teplitsani ishlab chiqaradigan hamma uskunalar O'zbekistonda lokalizatsiya qilib tayyor zavod.
eng katta maqsadimiz bozorni talabiga qarab mahsulot ishlab chiqariladi. Viloyatlarga bu yerda mutaxassislarni o'qitib, teplitsani tayyor berib, mahsulotni sotib berayotgan ham tashkilot bordi. Eng katta maqsadimiz mana shu. Bugungi kunda Buxoro tumanida 600 gektardan oshiqroq maydonlarda issiqxona xo'jaliklari tashkil etilmoqda. Qisqa vaqt muddat ichida Buxoro agro erkin iqtisodiy zonasida Buxoro Varnet qo'shma korxonasi, xorijiy korxonasi tashkil etildi. Ushbu korxona to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiya kiritish orqali 17 million dollar xorijiy investitsiya kiritish orqali mana shu yerda birinchi etapda issiqxona xo'jaliklarini tashkil etish, ikkinchi etapda issiqxona xo'jaliklarini ilm bilan boshqarish uchun o'quv markazlarini tashkil etish va keyingi etapda mahalliylashtirish darajasini oshirish bosh maqsad qilib belgilab olingan. Eng asosiysi biz kelgusida issiqxona xo'jaliklarini yanada rivojlantirish orqali temir daftarga kirgan ayollarimiz, yoshlarimiz, xotin-qizlarimizni eng asosiy maqsad bandligini ta'minlash. 2021-yil uchun Buxoro viloyatida agrar va oziq-ovqat sohalarini rivojlantirish bo'yicha o'tkazilgan taqdimot ham o'z mohiyatiga ko'ra aholi bandligini ta'minlash va daromadini oshirishda qishloq xo'jaligini driverga aylantirishni ko'zda tutadi. Uning dastlabki natijasi yil nihoyasida albatta namoyon bo'ladi. Issiqxona xo'jaliklarini tashkil etishda tizimli ishlarni joriy etish eng asosiy masalalardan biri bu issiqxona xo'jaliklarida xizmat qiluvchi mutaxassislarni tayyorlash, issiqxonachilar maktabini tashkil etish masalasi taqdimoti bo'lib o'tdi. Davlat va xususiy sherikchilik asosida Buxoro viloyatining Buxoro tumanida Varnet xorijiy korxonasini bazasida issiqxona xo'jaliklari uchun mutaxassislarni tayyorlovchi maktab tashkil etiladi. Bu maktabda urug'dan tortib to tayyor mahsulotlarni eksportga yo'naltirishgacha bo'lgan zanjirni tashkil etishga o'qitiladi. Bu o'quv markazida dunyoning nufuzli qishloq xo'jaligi issiqxonachilik rivojlangan davlatlar Niderlandiya, Germaniya, Turkiya davlatlarining yutuq olimlari, mutaxassislari dars berishadi. Issiqxonada nafaqat sabzavot mahsulotlarini yetishtirish, mevali bog'lar tashkil etish uchun ko'chatlar yetishtirish tizimi ham yangi innovatsion in vitro usulida yaratilgan ko'chatlarni o'stirish loyihasi ham taqdimot etildi. Buning afzallik tomonlari birinchidan yetishtirilayotgan ko'chatlarning yetishtirish muddati 2 barobarga qisqaradi. 1 gektardan olinadigan ko'chatlarning soni 20 barobarga yerdan unumli foydalanish imkoniga ega bo'lamiz. Buxoro Cotton Textile paxta to'qimachilik klasteri O'zbekistondagi qaldirg'och klasteri hisoblanadi. U mamlakatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan klaster g'oyasining dastlabki amaliy natijasidir. Klaster o'zida paxta yetishtirishdan tortib, uni chuqur qayta ishlashgacha bo'lgan barcha texnologik zanjirlarni to'liq birlashtirgan. Xususan Buxoro viloyatining Romitan tumanidagi 8000 gektar ekin maydonida paxta yetishtirilsa, Tola Buxoro shahrida bunyod etilgan zamonaviy to'qimachilik majmuasida chuqur qayta ishlanadi. Ushbu yirik loyihani amalga oshirish uchun jami 106,5 million dollar miqdorida investitsiyalar o'zlashtirildi. Zanjirli ishlab chiqarishning oxirgi halqasi hisoblangan Buxoro Cotton Textile korxonasi uchun esa 65,2 million dollarlik mablag' yo'naltirildi. Natijada Buxoro shahrining tashlandiq bo'lib qolgan sobiq to'qimachilik kombinati hududida zamonaviy ishlab chiqarish obyekti paydo bo'ldi. Mazkur yirik to'qimachilik majmuasi tarkibida 5 ta yigiruv, bo'yash, to'qimachilik, denim jinsi matosiga ishlov berish, tayyor tikuvchilik mahsulotlari ishlab chiqarish fabrikalarini birlashtirgan. Klasterning ishlab chiqarish fabrikalari dunyo to'qimachilik sanoatining yetakchi kompaniyalarida tayyorlangan eng zamonaviy liniyalar, asbob-uskuna va dastgohlar bilan jihozlandi. Mazkur to'qimachilik korxonasida 1500 nafar, klaster bilan qo'shib hisoblaganda esa 6000 nafar xodim faoliyat yuritmoqda. Jinsi matolar va mahsulotlar ishlab chiqarish bo'yicha eng ilg'or davlatlar bilan raqobat qilish mumkin. Chunki yerimiz, suvimiz, paxtamiz o'zimizniki. Ishlayman degan yoshlarimiz ko'p.
tan narxini yana pasaytirsa bo'ladi, lekin sifati xalqaro darajada bo'lsa, dunyoda albatta o'z o'rnini topadi, dedi prezidentimiz. Agar ushbu ishlab chiqarishning iqtisodiy samaradorligiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, dunyo bozorida 1 kilogram tola qiymati xom ashyo sifatida 1.5 dollar bo'lsa, tayyor kiyim qilib sotilganda esa kamida 25 dollarga aylanadi. Korxona ayni paytda yiliga o'rtacha 12.5 million dona denim klassik va denim straight shimlari ishlab chiqarish quvvatiga ega. Tayyor mahsulotlarning 80% eksport qilinadi. Klaster tomonidan O'zbekistonda birinchi milliy jinsi brendi B-Jeans yaratilgani uning navbatdagi yutug'i bo'ldi. Xaridorlarga ushbu yorliq ostidagi jinsi liboslarni yetkazib berish maqsadida 2020 yilda Toshkent, Buxoro, Samarqand va Namangan viloyatlarida klaster savdo tarmoqlari ishga tushirildi. Kelajakda respublika bo'yicha 50 ta ana shunday savdo do'konlari tashkil etilishi rejalashtirilgan. Bundan tashqari O'zbekistonning chet eldagi elchixonalari ko'magida 100 ta savdo nuqtasini ishga tushirish mo'ljallanmoqda. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, chet ellardagi savdo tarmoqlari orqali yiliga o'rtacha 75-80 million yevro miqdorida valyuta tushumiga erishilishi mumkin ekan. Bu milliy brendimiz tez orada dunyo bozorlarini egallashini anglatadi. Mavjud tajribani rivojlantirish orqali endilikda mahsulotlar turi ko'paytirilib, jahonga mashhur brendlar bilan hamkorlikda kiyimlar ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Valla beni yaqyapti. İlk 1. Mart'a geldiğimde ilk 2 ay uylamaydım. Bunlar öğrenebilmeydi. Fakat özleri kıyım buldu, fakat özleri hareket kıldı. Onlar hareket kılınca ben de hareket kıldım. Şimdi hazır ne istem uylaydı. Özbekçeyi bilmeydim. Onlar beni düşünmeydi, ben onları düşünmeydim. Hazır o muamma da kalktı. BCT bize her nerseyi verdi öğretiş için. BCT bize her nerseyi verince bize de öğretiş kıyım olmadı keyin. Şimdi çıkan mahsulatta Türkiye ile kıyaslasak %80% okşaydı. Fakat brandler gelse bunu daha yakışık öğretti. 2021-2022 yillarga mo'ljallangan Buxoro viloyatida amalga oshiriladigan investitsiya loyihalari, yoshlar bandligini ta'minlash rejalari taqdimotida ham tegishli vazifalar belgilandi. Xalq ichida yurib, har bir yoshning muammosini eshitib, nazoratga olib, oxir oqibat hal etib bersak, vaziyat o'zgaradi. Yoshlar ishlari agentligining asosiy vazifasi shu bo'lishi kerak, dedi davlatimiz rahbari. Yoshlarni kasbga yo'naltirish, tadbirkorlikka o'qitish, biznes va hunarmandchiligini ochishga ko'maklashib, bandligini oshirish choralari ham muhokama qilindi. Raqamlashtirish bugungi taraqqiyotning asosiy talabi. Shu bois u nafaqat sanoat tarmoqlarini, balki odamlar uchun qulaylik yaratadigan barcha sohalarni qamrab olmoqda. Endilikda Buxoroda ham yagona darcha tamoyili asosida 130 dan ortiq turdagi davlat xizmatlari ko'rsatiladi. Shahardagi mana bu zamonaviy binoda Davlat xizmatlari agentligi viloyat boshqarmasi, xalq qabulxonasi, tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish bo'yicha qabulxona, fihdiyo bo'limi, notarial idora ham joylashgani aholiga qulaylik yaratgan. Endigi vazifa esa xizmatlar narxini arzonlashtirish, uzoq mahallalar aholisiga sayyor va onlayn xizmat ko'rsatishdan iborat. Darvoqa bu yerda korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasi ham ochilgan bo'lib, moliyaviy hamda yuridik xizmatlar berish, axborot xizmatlari ko'rsatish yo'lga qo'yilgan. Binoning 2-chi qavatida esa IT Parkning Buxoro filiali joylashgan. Bu yerda ham o'quvchilar, ham talabalar, ham freelancer va dasturchilar uchun zarur sharoitlar yaratilgan. Bolalar maktab davridan o'yinlar orqali axborot texnologiyalariga qiziqtiriladi. Keyin o'qitilib, loyihalar ishlab chiqishga o'rgatiladi. Bu yerda yosh havaskorlar, robototexniklar, veb dizaynerlar, professional dasturchilar yig'ilgan. Prezidentimiz buxorolik yoshlarning salohiyatini yuksak baholab, bu soha mamlakatimiz taraqqiyoti uchun juda muhim ekanini ta'kidladi. Buxoro azaldan ilm-fan markazi bo'lgan, bugun ham bilimli, intiluvchan yoshlar ko'p. Buxoroning IT sohasi bo'yicha brendini yaratish kerak. Buning uchun barcha narsa, sharoit, resurs, intellekt bor, dedi davlatimiz rahbari. Aytish o'rinliki, hozir IT park uchun Buxoro City majmuasida 9 va 12 qavatli zamonaviy binolar qurilmoqda. Majmuada coworking markazi, ofislar, mehmonxona, restoran va sport zallari bo'ladi. U yerda 700 dan ziyod ish o'rni yaratiladi. Bularning bari maksimal darajada intellektual salohiyatni yaratishga qaratilgani bilan ahamiyatlidir.
Hozirgi kunda freelancer yo'nalish bo'yicha ishlab kelmoqdaman. Undan bir 6 yil oldin umuman IT yo'nalishiga umuman aloqam yo'q edi. Shunchaki 6 yil oldin Rossiyada ishlashga borgan paytimda o'zimga o'sha bildimki, o'sha jismoniy mehnat to'g'ri kelmasligini va aqliy mehnat orqali pul topishni qiziqib ko'rdim va IT yo'nalishiga chiqqanda birinchi topgan pulim IT bo'yicha $50 bo'lsa, o'rganish davomida 50 va keyinchalik 100-200 va hozirgi kunga kelib oylik daromadim $4000 oshdi. Hozirda o'sha ko'rdim o'sha migrantlar qanday muammoda yuribdi va o'zim o'sha bo'yicha ikki platforma yaratdim. Platformam juda bir qiziqish bildirildi. Prezident tashriflari davomida shu o'zimni kelajakdagi niyatlarim va qilayotgan ishlarimni tushuntirdim va bildimki, prezidentimiz ham juda bir qiziqish bildirdilar. Bu men uchun juda bir katta turtki bo'ldi. Jahonning ilg'or mamlakatlari qishloq xo'jaligida raqamli texnologiyalar jadal sur'atlarda tatbiq etilmoqda. Bunday yondashuvlar sohaga katta foyda keltiradi. Buxoro agroklaster mas'uliyati cheklangan jamiyati viloyatdagi qishloq xo'jaligi yerlarini masofaviy monitoring va nazorat qilish smart tizimini ishlab chiqish va joriy etish bo'yicha innovatsion loyihani amalga oshiryapti. Davlatimiz rahbari bu boradagi sa'y-harakatlar taqdimoti bilan ham tanishdi. Soha mutaxassislari ekin maydonlarini tezkor monitoring qilish, agrotexnik tadbirlarni oldindan rejalashtirish, dalalarda ishlaydigan texnikalarni nazorat qilish va dala jurnallarini elektron yuritish imkonini beradigan qishloq xo'jaligi yerlarini raqamlashtirish borasidagi ishlar haqida batafsil ma'lumot berdilar. Bugun Buxoroda ham bunyodkorlik ko'lami juda keng. Bu jarayonda albatta qurilishga oid ilg'or tajribalar tatbiq qilinishi kerak. Prezidentimiz tashrif davomida Buxoro shahrining Nizomiy mahallasida qurilgan zamonaviy uylarni borib ko'rdi. Ilgari bu hududda pana pastqam, kanalizatsiyasi yo'q uylar bo'lib, shahar ko'rkini buzib turardi. O'tgan yili bu yerda 7 qavatli zamonaviy uylar, savdo va xizmat ko'rsatish shoxobchalari barpo etildi. Davlatimiz rahbari bu yerda mehnat faxriysi Ne'mat ota Xotamov xonadoniga kirdi. Dasturxon atrofida dildan suhbat bo'ldi. Anında aysan Osman hamasi yaxshi. Avval ikkita zikatra. Sarvati yo'lda issiq suv yo'lda rahmat. Atapilini endi sentral bordi endi kemasdi. Ana bir azob yer. Mana bir nechta qilib berishdi. Rahmat. Hamasharlar bor rahmat. Allohni bir nur tushgan inson ekansiz. Ming rahmat har nafasga aytaman men Xudoga. Sharoitlarni yaxshi saqlab berdiz. Hamma xalq uchun. 50 yil yashagansiz yerda. 50 yil. Hech qanday sharoit bo'lmagan. Ko'zingizdagi adolatli gaplaringizni ko'rib qissa bo'lar ekan. Men ham bir qishloqdan chiqqan odamman. Odamlarni armonlarini bilganman-da. Bu armon odamlarni qiynalganini bilganman. Bitta narsa, dunyoga hammamiz ham bir marta kelamiz. Hech kim ustun bo'lmagan. Yo'q. Hech kim ustun bo'la olmaydi ham. Menga bu Xudo taolaning marhamati xalqimga mana shu halol, pok xizmat qilish. Doim mana shu sizning duolaringiz, sizlarga o'xshagan mana shu nuroniylar, oq ko'ngilliklarni menga niyatlari menga kuch bersin. Faqat yaxshilik qilishga shoshilish kerak. Ko'rganimdan xursand. Ilohim mana bolalarimning baxtini ko'rib, to'ylarga aytsalaring, doim kelish nasib qilsin. Rahmat sizga ham katta rahmat. Biz juda ham xursandmiz. Prezidentimiz uyimizga tashrif buyurdilar. Tabriklar sizga yangi uy bilan. Boshimiz osmonga yetsa. Ancha suhbatda bo'ldik. Oddiy soyalar bilan bemalol suhbatlashib, mana aytdilarki, mana o'zim qishloqda o'sganman. Men qishloqni farzand chiqqanman. Ancha qiynalib mana shu yerga yetib keldim. Xalq uchun faqat xizmat qilaman, dedilar. Prezident bilan bo'lgan suhbatda men Shavkat Miromovichga savol berdim. Shavkat Miromovich, har kuni O'zbekiston Hukumati kanalini ko'rib turaman. Dam olishga vaqtingiz bormi deb savol berdim. O'sha aytdilarki, men xalqqa xizmat qilishimdan, ishlashimdan mana ana shu juddan xursandman. Ana shu dam olganimdan bo'laman dedilar. Mana shu yerda go'zal uylarni qurganlari uchun bizga rahmat aytaman prezidentimizga. Shukronalik aytamiz. Mana shu yerda buyuk ishlar bo'lyapti. Katta-katta investitsiyalar kiryapti O'zbekistonda. Ancha zavodlar, fabrikalar ochilyapti. Ancha o'zbek xalqi ish bilan ta'minlanyapti.
Bu oila oldin mahalladagi eski uyda istiqomat qilar edi. Endi barcha ushbu zamonaviy mavzida yashayotganidan rozi. Ular mamlakatimiz rahbarining hududga tashrifi barcha sohalarda katta o'zgarishlar yasashini yaxshi biladilar. Shuning uchun ham bu tashrif hududga yangiliklar, katta imkoniyatlar olib kelgani barcha buxoroliklarga ishonch, intilishlarga rahmat bermoqda. Davlatimiz rahbari xalqimiz mana shunday zamonaviy sharoitlarda yashashga munosib ekanini ta'kidladi. Shu yerda Buxoro viloyatida avtomobil yo'llari qurish va ta'mirlash, Buxoro shahrida oqova suv inshootlari qurish, eski ko'p qavatli uylar qiyofasini yangilash rejalari haqida axborot berildi. Albatta, ular rejaligicha qolib ketmaydi va ijrosi doimiy nazoratda bo'ladi. Bugungi kunda hududdagi mavjud tarixiy, madaniy, ma'naviy merosning eng boy namunalarini tiklash, ta'mirlash va obod qilishga qaratilgan ulkan ishlar bajarilmoqda. Bahouddin Naqshband maqbarasi yurtdoshlarimiz va mehmonlar qadami uzilmaydigan muazzam ziyoratgohlardan biri hisoblanadi. Prezidentimizning ushbu qadamjoni ziyorat qilgani albatta juda katta ma'noni ifoda etadi. Bu yerda o'tganlar xotirasiga Qur'on tilovat qilinib, yurtimizga tinchlik, farovonlik, xalqimizga salomatlik va saodat tilab duo o'qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar. Velhamdülillahi rabbil alamin. O zemin barakemini verdin. Bunu daim ettiler dedim. Allah Akbar. Xalq deputatlari viloyat kengashining navbatdan tashqari sessiyasi ushbu 2 kunlik tashrif davomida ko'zdan kechirilgan obyektlarni yanada rivojlantirish va barcha hayotiy masalalarning aniq yechimini belgilashda muhim voqea bo'ldi. Ularning izchil ijrosini ta'minlash mas'ul rahbarlardan albatta katta mas'uliyat va qat'iyat talab etadi. Dunyo o'zgaryapti. Mana ko'rib turibsizlar, raqobat paydo bo'lyapti. Har bir dunyo kartasida bo'lgan davlat o'zini xalqini qutqarish bo'yicha, o'zini xalqini manfaatini o'ylab, o'zini xalqini iqtisodiyotini o'ylab juda katta harakatlar qilyapti. Albatta, jonajon vatanimizni, buyuk xalqimizni saqlashga mana hali ham yonimizda yurgan bu koronavirus balosidan ogoh, sezgir va har vaqt, har daqiqada bu bilan kurashish nuqtai nazarida oson tutmasdan, biz o'tib ketdi endi deyishga hech kim haqqi yo'q. Bugun kun tartibi juda murakkab. Kadr tayyorlash, Buxoroni ertangi kuni mandan so'rasalaring, Buxoroni rivojlanishi senga ma'qulmi desa, men aytaman, noma'qul. 2 million xalqimiz bor, lekin 100 mingimiz chetda yuribdi. Eng kamida 200 ming xalqimiz Buxoroda ishsiz. Bugun bu majlisdan hammamiz bir xulosa qilishimiz kerak. Mana shunday og'ir paytida hayotimizni salgina bo'lsa ham yengil qilish nuqtai nazar. Qanday qilib yengil qilamiz? Qo'limizdan keladimi, yo'qmi? Qaysi rayonda sektor rahbari, qaysi rayonda hokimi bugungi hayotga munosib qadam qo'yyaptimi, yo'qmi degan savol hammamizni qiynash kerak. Prezident qarorlarini 60% rayonda hokimlari, shahar hokimlari o'qimaydi ham, tushunmaydi ham. Nimaga? O'zini ustida ishlamaydi. Hokim hokim bo'lgandan keyin, xalqning yetakchisi bo'lgandan keyin, prezidenti vakili bo'lgandan keyin hozirgi gaplarga raqobat davrida raqobatga munosib bo'lib xalqini manfaatini o'ylash kerak. Zamon shiddat bilan o'zgaryapti. Vaziyat hamma yerda raqobat, kuchli raqobat kelyapti. Hamma davlat o'zini xavfsizligini o'ylayapti, o'zini xalqini o'ylayapti. Men ham prezident sifatida faqat va faqat O'zbekistondagi millatidan qat'iy nazar, dinidan qat'iy nazar, fuqarolarning tinchligi, osoyishtaligi, farovon hayotini o'ylayman. Meni vazifam, menga eng katta mas'uliyat xalqimning ishonchi. Xo'sh, shunday ekan, meni vakilim bo'lgan odamlar ham shunday o'ylayaptimi? Bittasi o'tirib olib o'zi prezident qaroridan keyin meni rayonimda, meni viloyatimda shu qarorni qanday amalga oshiraman deb bosh qotiryaptimi? Ming afsus, yo'q. Yangi tizim boshladik. Mahalla bay ishlash. Bitta ko'chani, bitta rayonni chiroyli qilib, svetini qo'yib, lekin butun mahalla qorong'i bo'lib, odamlar ishsiz bo'lib, na sveti bor, na gazi bor, na ko'miri bor, na yo'li bor. Kimga yoqadi u? Kim bizdan rozi? Shuning uchun bugun eng katta masala kadr. Agar kadrni joy-joyiga biz qo'ya olsak, fidoi bo'lib, vatanparvar bo'lib, hozirgi sharoitni tushungan odam, tushungan rahbar bo'lsa, olam guliston.
Hammamızda bitta tuyg'u bo'lish kerak. Eng kichkina nevaramizni ham bizni yoshimizga kirgancha tinchligini ta'minlab berishimiz kerak. U ham hayotga yashash uchun keldi. Yaxshilik uchun keldi, nur olib keldi u. O'sha nurli bo'lish uchun uni hayotini ta'minlab berishimiz kerak, tinchligini ta'minlab berishimiz kerak, harakat qilishimiz kerak. Xudoni ham, bandani ham, nevaramizni oldida ham mas'uliyatimiz bor. Davlatdan oylik olatgan har bir rahbar vatanparvar bo'lib ertangi kunini tushunib, millatga, vatanga, xalqiga qayishakkan odam bo'lsa, ko'p ishlar qilsak bo'ladi. Tomoshabin bo'lib yursak, hech qachon natijaga erisha olmaymiz. Yana bir marta aytaman, Buxoroni hozirgi hamma ko'rsatishlari Buxoroyi Sharifga munosib emas. Achchiq, lekin bu haqiqat. Kechagidek bugun yashashga haqqimiz yo'q. Uyg'onish kerak, hammamiz birlashishimiz kerak. Sessiyada tashkiliy masala ko'rildi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2020 yil noyabr oyidan buyon Buxoro viloyati hokimi vazifasini vaqtincha bajarib kelayotgan Botir Zaripov nomzodini viloyat hokimi lavozimiga tavsiya etdi. Viloyatni boshqarish, odamlarni safarbar qilish oson ish emas. Buni Zaripovning o'zi ham tushunyapti. Buxoroning suvini ichib, changini yutib ulg'aygan yigit viloyat sharoitini yaxshi biladi. Eng muhimi, buxoroliklarni yaxshi ko'radi dedi davlatimiz rahbari. Xalq deputatlari, oqsoqollar so'zga chiqib, nomzodni qo'llab-quvvatladi. Ovozga qo'yish natijalariga ko'ra Botir Zaripov Buxoro viloyatining hokimi etib tasdiqlandi. Sessiyada shuningdek kadrlar tayinlash bilan bog'liq boshqa yangiliklar ham e'lon qilindi. Mamlakatimiz rahbari shundan so'ng viloyatni keyingi bosqichda rivojlantirishning juda ham muhim va o'ta dolzarb 10 ta ustuvor yo'nalishiga e'tibor qaratdi. Qolibsiz g'isht bitmas, rejasiz ish bitmas dedilar. Demak, pishiq puxta, yechimi, mablag'i aniq, manzili bor reja albatta o'z natijasini ko'rsatish kerak. Chunki davlatimiz rahbari aytganidek, Buxoroning bugungi rivoji ma'qul emas. Uni o'zgartirish uchun avvalo mutasaddilarning o'z vazifasiga mas'uliyati, dunyoqarashi o'zgarishi kerak. Birinchi yo'nalish aholi bandligini oshirish va kambag'allikni qisqartirish ishlarini davom ettirishdan iborat. O'zini o'zi band qilish, hunarmandchilik kooperativlarini tashkil etish hisobiga joriy yilda 56 ming nafar ishsiz fuqaro uchun ish o'rinlari yaratiladi. Buning uchun hunarmandchilik, zargarlik, ipakchilik, to'qimachilik, chorvachilik, qorako'lchilik kabi an'anaviy sohalarda tadbirkorlar va aholi xonadonlari o'rtasida kooperatsiyalar kengaytiriladi. Ushbu yo'nalishlarda qiymati qariyb 1.1 trillion so'mlik 167 ta loyiha amalga oshiriladi. Ikkinchi muhim vazifaga muvofiq endi barcha rahbarlar pastga tushib, mahalla darajasida muammo va imkoniyatlarni o'rganish, aholi bandligi va daromadini ta'minlash, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash bo'yicha yangi ish tizimi joriy etiladi. Prezident mahallabay rivojlanish bo'yicha ishlar Qoraqalpog'iston, Xorazm, Qashqadaryo va Toshkent shahri tumanlarida allaqachon boshlanganini alohida ta'kidladi. Mazkur tajribani Buxoroda ham joriy etish maqsadida mavjud 544 ta mahalla o'rganiladi. Yo'l xaritalari ishlab chiqilib, ijrosi ta'minlanadi. Oilaviy tadbirkorlik, yoshlar biznes loyihalariga 390 milliard so'm imtiyozli kreditlar ajratiladi. Prezidentimizning bir so'zlari bor: "Mahalla xalq bilan davlat o'rtasidagi ko'prikdir." Albatta, prezidentimizning dekabr oyida Xorazmga tashriflari paytida yangi bir tamoyil ishlab chiqildi. Mahalla raisi islohotchi. Mahalla raisi islohotchi tamoyilda biz ham ish boshlab, mahallamizda xonadonbay barcha fuqarolarimizning kirib, nimaga xohishlari bor, nimaga istaklari bor, tadbirkorlikning qaysi sohasi bilan shug'ullanmoqchilar, qaysi sohada kredit olmoqchilar, mahalla endi o'zimas u yerda ishchi guruh, vazirlik, viloyat hokimligidan, tuman hokimligidan, sektor rahbari, bu yerda bank xodimlari, kadastr xodimlari va albatta soliq xodimlari ham biz bilan birga qatnashdilar. Xalqimiz endi oddiygina tomoshabin emas, ishtirokchi bo'ldilar. Chunki ular endi bank va bank avora bo'lmaydilar. Hujjat olib u yoqdan bu yoqqa sarson bo'lmaydilar. Ular o'zlari o'sha mahallalarda o'z muammolarini yechishga prezidentimiz imkon yaratib berdilar. Albatta, biz mahalla raislari xalqimizning dilida nima gap bor? Qanday dardi bor? Nima ishtiyoqi bor? Qanday imkoniyatlarni xohlayapti? Biz o'shalarning xonadon va xonadan kirib,
dillerini tinglab, diliga malham bo'lsak yine prezidentimiz ham xalqimiz ham bizdan rozi bo'ladi. 3-chi yo'nalish asosida viloyatda 2021-2022 yillarda umumiy qiymati 18.9 trillion so'm bo'lgan 713 ta investitsiya loyihasi amalga oshiriladi. Shundan bu yil qiymati 8.3 trillion so'mlik 555 ta loyiha ishga tushiriladi. Umuman, viloyat iqtisodiyotini rivojlantirishda sanoatga ustuvor yo'nalish sifatida e'tibor qaratiladi. 4-chi ustuvor yo'nalishga binoni xizmat ko'rsatish sohasi salohiyati to'liq ishga solinadi. Masalan, turizmni rivojlantirish maqsadida Hoja Abduxoliq G'ijduvoniy ziyoratgohi bilan uyg'unlikda qadimiy G'ijduvon qo'rg'oni qayta tiklanib, ochiq osmon ostidagi muzey barpo etiladi. Vobkent tumanida Shirin qishlog'i Shirin etnoturizm qishlog'iga aylantiriladi. 7 pir ziyoratgohiga olib boruvchi ichki yo'llar ta'mirlanadi. Peshku tumanining Afshona qishlog'ida Ibn Sino zamonasi etnik xonadonlar majmuasi yaratiladi. Buxoro zardo'zligi va zargarligi xalqaro festivalini o'tkazish tashabbusi amalga oshiriladi. 5-chi yo'nalish asosida qishloq xo'jaligi muhim o'sish nuqtasi sifatida rivojlantiriladi. Boshqacha aytganda, xom ashyo chuqur qayta ishlanib, tayyor mahsulot ishlab chiqarish tizimi yo'lga qo'yiladi. Viloyatda 2021-2022 yillarda klasterlar tomonidan jami 150 million dollarlik 10 ta loyiha ishga tushiriladi. Soha oldiga bundan tashqari suvni tejaydigan texnologiyalar, yangi bog' va tokzorlar yaratish uchun tomchilatib sug'orish tizimlarini keng joriy qilish, zamonaviy agrologistika markazlari va issiqxona majmualarini barpo etish, qorako'lchilik klasteri korxonalarini rivojlantirish, yangi ipakchilik korxonalarini ishga tushirish ham muhim vazifa sifatida qo'yildi. Men Qo'qon tumanidagi Qo'shbiron zamini fermer xo'jaligi rahbariman. Hozirda prezidentimiz yig'ilishda aytdilarki, klasterlar, fermerlar 50-55 sentner paxta hosili olmasa, bu hisob emas deb. Prezidentimizning 2017 yil qishloq xo'jaligi xodimlari kunida so'zlagan nutqlaridan qishloq xo'jaligi xodimlari mening eng yaqin insonlarim deb aytgan nutqlaridan ilhom olib, o'zimga shijoatimga shijoat qo'shilib 2018 yilda paxta hosilda 55.5 sentner hosil olishga erishdim. Bu hozirgi kunda men erishgan eng yuqori hosildorlikdir. Bu men erishayotgan yutuqlar muhtaram prezidentimizni bizga, biz yoshlarga, har birimizga bizni tunu kun o'ylab yaratib berayotgan imkoniyatlari mevasi deb bilaman. 6-chi yo'nalish qurilish va infratuzilmani rivojlantirishdan iborat. 2021 yilda viloyatning barcha tumanlarida 75 ta 5 qavatli 1,5 ming kvartirali arzon uylar quriladi. Tegishli dasturlarga muvofiq tizimli ishlar amalga oshiriladi. Misol uchun G'uzor, Buxoro, Nukus, Beynov avtomobil yo'lining ma'lum qismi rekonstruksiya qilinadi. Ichimlik suv tarmoqlarini tortish, kanallar holatini yaxshilashga alohida e'tibor qaratiladi. Buxoro va Qo'qon shaharlarida kanalizatsiya tizimini qurish va rekonstruksiya qilish loyihalari ro'yobga chiqariladi. Mamlakatimiz rahbari keyingi ustuvor vazifa sifatida ijtimoiy sohani izchil ravishda rivojlantirish kerakligini ta'kidladi. Maktabgacha ta'lim bilan qamrov darajasi Olotda 35%, Qorako'lda esa 37% ekanligi sababli mazkur tumanlarda qo'shimcha 14 ta bog'cha qurish va shu orqali maktabgacha ta'lim qamrovini 70% ga yetkazish choralari ko'riladi. Umum ta'lim tizimida 2021 yilda 18 ta maktabni rekonstruksiya qilish va kapital ta'mirlashga 86,5 milliard so'm ajratilib, 2,5 mingga yaqin yangi o'quvchi o'rinlari yaratiladi. Shuningdek, joriy yilda prezident maktabi faoliyatini boshlaydi. Matematika, axborot texnologiyalari, kimyo, biologiya va fizikaga ixtisoslashgan 16 ta maktab tashkil etiladi. Aholi sog'lig'ini yaxshilash uchun 4 ta tibbiy markaz, Buxoro shahrida yangi oilaviy poliklinika tashkil etiladi. IT sohasida esa Buxoro tajribasi yaratiladi. 8-chi yo'nalish asosida yoshlar bilan tizimli ish olib boriladi. Shundan kelib chiqqan holda bu yil yangi markazlar, kinoteatr va kutubxonani o'z ichiga olgan ma'naviyat va madaniyat markazi barpo etiladi. Yoshlar 1+1 dasturi doirasida qariyb 14 ming nafar ishsiz yoshlarni har bir tadbirkor yoshlarga madadkor tamoyili asosida tadbirkorlar va hunarmandlarga biriktirish orqali bandligini ta'minlash va boshqa zarur choralar ko'riladi. 9-chidan, xotin-qizlar muammolarini hal etishga ustuvor ahamiyat beriladi. Bunda ayollar daftariga kiritilgan 21 ming nafar ishsiz va ijtimoiy himoyaga muhtoj xotin-qizlarning bandligi ta'minlanadi. Shuningdek, 1,5 ming nafar ayollar ustoz-shogird an'anasi asosida tadbirkorlik va hunarmandchilikka jalb etiladi. Qariyb 11 ming nafar ayollar kasbga o'qitiladi. Bu yil ayollarning biznes loyihalariga 8,5 milliard so'm ajratiladi.
ve 10. ustuvar yo'nalishga muvofiq prezidentimiz jinoyatchilikning oldini olish bo'yicha yangi tizimni joriy etish vazifasini qo'ydi. Buning uchun Buxoroda mahallabay tizim asosida mas'ul tuzilmalar ishtirokida ta'sirchan choralar ko'riladi. Buxoroda tub burilish yasaydigan mana shunday dolzar masalalar har tomonlama va chuqur tahlil qilinar ekan. Davlatimiz rahbari barcha tuman va shahar hokimlari, mutasaddilar e'tibor qaratish zarur bo'lgan yana bir muhim jihatga to'xtalib o'tdi. Endi madaniyat, ta'lim, tibbiyot, yoshlar, xotin-qizlar, tadbirkorlar bilan shug'ullanayotgan zamon keldi. Ushbu vazifalar Buxoroni ravnaq toptirish, buxoroliklarning hayotini yaxshilashda benihoya katta ahamiyatga ega. Yo'naltiriladigan sarmoyalarni hisobma-hisob ishlatish ana shu maqsadlarning to'laqonli amalga oshishiga zamin yaratadi. Bundan faqatgina buxoroliklar ana shu mo'tabar zaminda umid bilan yashayotgan yurtdoshlarimiz naf ko'radi. Demak, mas'ullik, vatanparvarlik, sadoqat va shukronalik eng asosiy fazilatga aylanishi zarur. Har bir yangi kun bu imkoniyat demakdir. Ya'ni ezgu amallar, bunyodkor g'oyalar, yuksak marralarni ro'yobga chiqarish imkoniyati. Yangi O'zbekistonni barpo etishga mustahkam poydevor qo'yilayotgan bugungi uyg'onish davrida o'tayotgan har bir kunimizning, har bir soatimizning, har daqiqamizning qadr va qiymati juda yuqori. Bunda biz ikkita mustahkam ustunga tayanmoqdamiz. Biri kuchli iqtisodiyot, yana biri kuchli ma'naviyat. Davlatimiz rahbari ta'bir bilan aytganda, jamiyat hayotining tanasi iqtisodiyot bo'lsa, uning joni va ruhi ma'naviyatdir. Bilasizmi, olimlarning prognozlariga ko'ra, insoniyat yangi ma'rifat, bilim asosiga quriluvchi davrga qadam qo'yyapti. 19 yanvar kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishi ma'naviy ma'rifiy ishlar tizimini tubdan takomillashtirish, bu borada davlat va jamoat tashkilotlarining hamkorligini kuchaytirish masalalariga bag'ishlandi. Davlat rahbarining ziyolilar bilan uchrashuvida ilgari surgan takliflari va g'oyalari ziyo ahli qalbining nozik torlarini chirtib yuborgani ham ayni haqiqat. Aynan hozirgi sharhimiz mamlakatimizning ma'naviy hayotida yangi davrni boshlab beruvchi yig'ilishda kun tartibiga qo'yilgan masalalarning asosiy jihatlari to'g'risida bo'ladi. Ma'naviyat va ma'rifat. Bu ikki tushuncha aytilishiga juda oson. Biroq har bir insonning kechasi, buguni va ertasiga daxldor. Tabir joiz bo'lsa, inson kamoloti uchun suv va havodek zarur ehtiyoj hayot-mamot masalasi. Agar masalaga chuqurroq yondoshsak, ma'naviy asosi, milliy g'oyasi mustahkam xalq borki, yuksak maqsadlarga, farovonlikka erishishga muvaffaq bo'lgan. Misol uchun, Yaponiya bu borada o'ziga xos yo'lni tanlagan. Unga ko'ra, Yapon milliy ruhi va qadriyatlari larga asoslangan Kokutai milliy g'oyasi kun chiqar yurt iqtisodiyotini harakatga keltiruvchi muhim kuchga aylangan. Tartib-intizomga amal qilish madaniyatiga asoslangan nemis milliy xarakteri esa Germaniyani muvaffaqiyatga yetaklagan. Ya'ni taraqqiyot degan iqtisodiy rivojlanish bilan ruhiy rivojlanishning uyg'unligi aslida. Bugun yangi uyg'onish davriga poydevor qo'yayotgan, rivojlangan davlatlar qatoriga kirishga bel bog'lagan jonajon mamlakatimizda ham milliy g'oya masalasi nihoyatda ahamiyatli. Shu sababli so'nggi yillarda ma'naviy ma'rifiy sohani yanada jonlantirish, milliy yuksalish yo'nalishidagi tub islohotlarni amalga oshirish davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Yangilanishlar ko'lamiga o'zingiz baho bering. Atoqli adib va shoirlarimiz nomlari bilan atalgan 9 ijod maktabi yosh avlodga o'z eshiklarini ochdi. Qisqa fursatda poytaxtimizning qoq markazida qad rostlagan adiblar xiyoboni o'zlikni anglash yo'lidagi muhtasham majmua sifatida bo'y ko'rsatdi. Xalqimizning o'chmas jasorati aks etgan Yahrit majmua, G'alaba bog'i barpo etildi. Milliy tiklanishdan milliy yuksalish sari g'oyasi esa hayotimizning bosh mezoniga aylandi. Ma'naviy ma'rifiy ishlarning rivojiga qaratilgan bu o'zgarishlar albatta 3-chi Renessans poydevorini qurish bilan bog'liq ulug' maqsad yo'lida bizga kuch-quvvat va ilhom bag'ishlaydi. Xalqni tarixiy xotira, milliy o'zlik bilan quvvatlantirish yo'lidagi sa'y-harakatlarga e'tibor kuchayayotgani bejiz emas. Dunyo bo'ylab manfaatlar to'qnashuvi avj olayotgan bugungi sharoitda ma'naviy ma'rifiy sohada xatoga yo'l qo'yib bo'lmasligini teranroq anglayapmiz. 19 yanvar kuni prezidentimiz raisligida bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishida ma'naviy ma'rifiy ishlar tizimini tubdan takomillashtirish va ta'sirchanligini yanada oshirish masalalari muhokama qilindi. Ushbu uchrashuv
uchrashuvda davlat rahbari qayd etdiki, ustuvor masala ma'naviy ma'rifiy ishlarni sifat va mazmun jihatidan yangi bosqichga ko'tarish. Shunisi e'tiborliki, prezidentimiz o'z ma'ruzasida tizim faoliyatiga oid barcha masalalarni ipidan ignasigacha chuqur tahlil qilib, biz barpo etayotgan yangi O'zbekistonda ezgulik, odamiylik, gumanizm g'oyasi bo'lishini aytib, ular xalqimizning necha ming yillik hayotiy tushuncha va qadriyatlarga asoslanganini ta'kidladi. Hammangiz yaxshi tushunasiz, agar jamiyat hayotining tanasi iqtisodiyot bo'lsa, uning joni va ruhi albatta ma'naviyat, ma'naviyat yana ma'naviyat. Biz yangi O'zbekistonni barpo etishga qaror qilgan ekanmiz, ikkita mustahkam ustunga tayanamiz. Birinchisi bozor tamoyillariga asoslangan kuchli iqtisodiyot. İkincisi ajdodlarimizning boy merosi va milliy qadriyatlarga asoslangan kuchli ma'naviyatdir. Tan olishimiz kerakki, barcha sohalar qatori ma'naviy ma'rifiy ishlarimizda ham hali yechimini kutib turgan o'zgarishlar shamoli kirib bormagan masalalar juda ko'p. Kambag'allikni qisqartirish bo'yicha katta ishlar olib boryapmiz, lekin ma'naviy qashshoqlikning qanday qisqartiramiz, fikr qaramligidan qanday qutulamiz degan savol ko'ndalang turibdi. Mana ziyolilarimiz o'tiribdi, deputatlarimiz o'tiribdi, ma'naviyatchilarimiz berdi o'tiribdi. Buni hammamiz bo'ynimizga olish kerakki, mana shu ma'naviy qashshoqlikning qisqartirish bo'yicha fikr qaramligidan qutulish bo'yicha hali ishlarni boshlaganimiz yo'q desak, bu ham adolatli haqiqat. Islohotlar uchun mablag' va investitsiyalarni topamiz, lekin ma'naviy immunitetning mustahkamlash uchun ruhiy resursni qayerdan topamiz? Bu savollar har birimizni qiynashi zarur. Bugun bolalarimizni ota-ona, bog'cha, maktab yoki institut emas, aksariyat holda qo'lidagi telefon tarbiyalamoqda desak, bu ham haqiqat. Mobil telefon endi oddiy aloqa vositasi emas, ko'pincha yod mafkurani tarqatadigan qurolga aylanmoqda. Ma'naviyatimizga mutlaqo begona bo'lgan zararli g'oyalar chegarani buzmasdan, bildirmasdan xonadonimizga, jamiyatimizga kirib kelyapti. Chegarada so'ramaydi, bu O'zbekistonga kirish mumkinmi yo'qmi deb. Xonadonimizni taqillatmaydi. Soat bayin emas, minut bayin kirib boryapti. Bularning barchasi biz uchun ogohlik qo'ng'irog'i bo'lib yangrashi zarur. Biz g'ururi baland xalqmiz. Mana shu boyligimizni yo'qotib qo'ymasligimiz zarur. Chetda nima yaltiroq bo'lib ko'rinsa, o'shaning orqasidan chopish, xorijniki ekan deb unga qulluq qilish bizga yarashmaydi. Ayniqsa ma'naviyat sohasida. Prezidentimiz boshchiligida bo'lib o'tgan yig'ilish juda katta tarixiy ahamiyatga ega bo'ldi. Nafaqat ma'naviy hayotimiz uchun, balki umuman mana bugun yangi O'zbekiston 3-chi renessans poydevorini yaratish bilan bog'liq juda katta ijtimoiy, ma'naviy, ruhiy bir mo'ljalni amalga oshirish jarayonida jamiyat muhitiga ta'sir qiladi, ruhiyatiga ta'sir qiladigan bir tarixiy bir qadam bo'ldi deb baholayman. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, ana shu joyda davlat rahbari agar jamiyatning tanasi iqtisodiyot bo'lsa, uni joni, ruhi, qalbi bu ma'naviyatdir degan so'zni aytdilar-da. Albatta, iqtisodiyot bu aql bilan, kuch bilan, iqtidor bilan, harakat bilan deylik o'zini mahsullarini yaratadi. Lekin bunga milliy bir jo'shqin ruh beriladigan bo'lsa va tuganmas quvvat baxsh etadigan bo'lsak, uni beradigan hissasi balkim 10 karra, balkim 100 karra deylik ortiq bo'ladi. Iqtisodiy yuksalish, iqtisodiy taraqqiyot bilan ma'naviy yuksalish, ma'naviy taraqqiyot agar uyg'unligini ta'minlay oladigan bo'lsak, balkim 10 yilda erishadigan yutug'imizni 2 yilda qo'lga kiritarmiz. Bu boradagi ishlarni yangi bir bosqichga ko'tarilishi jamiyatga bir yangi ruh beradi, yangi bir nafas beradi. Shuning uchun ham kuyunib gapirdilarki, biz bugun oldimizga qo'ygan maqsadlarimizga ma'naviy islohotlarsiz, ma'naviy yuksalishsiz, ma'naviy birliksiz erishishimiz qiyinda. Aynan bu katta bir da'vatni mohiyatida mana shunday bir ulug'vor maqsad yotadi.
Şunday tizim kılışımız gerekti. Oşa beşikte ulgayotgan farzandımızdan tortib, mamlakatimizni her bir fuqarosini qalbiga mana şu manevi tushunchalar kundalik ihtiyojdek, kundalik hayot qoidalaridek kirib borishi kerak. Davlat rahbari tomonidan ilgari surilgan tashabbus va g'oyalar, ta'bir joiz bo'lsa, yangi uyg'onish davri ma'rifatining mustahkam poydevoriga aylanadi. Zero ma'naviy ma'rifiy ishlarni sifat va mazmun jihatidan takomillashtirish oldimizda turgan eng muhim vazifa sifatida belgilandi. Prezidentimiz bir gapni aytgan edilarki, bizda ma'naviyat va ma'rifat masalalari mohiyat e'tiboriga va ahamiyatiga ko'ra Mudofa vazirligi bilan teng hodisa deb qaraladi va kerak bo'lsa ayrim masalalarda ustuvor bir hodisa deb qaraladi. Ma'naviyat, ma'rifat masalalari insonni ruhiyatini xavfsizligi haqida o'ylaydigan, shu haqda bir jon kuydiradigan, shunga bir yo'naltirilgan bir hodisa. Ma'naviy, ma'rifiy jabhada bizda nihoyatda jiddiy bir tizim paydo bo'lgan va mana shu tizim uzluksiz ravishda, muntazam ravishda prezidentimiz tomonidan qat'iyat bilan davom ettirib kelinyaptiki, bo'lgan yig'ilishimiz ana shu ma'noda o'sha fikrlarning yana bir isboti, tasdig'i bo'ldi. 3-chi renessansni poydevorini tiklar ekanmiz, demak, iste'dodi bor yigit-qizlarni iste'dodini rivojlantirish haqida o'ylashimiz kerak. Yaxshi bir fikrlik, mustaqil fikrlik, ilg'or, original fikrlaydigan yoshlar ko'p. Bu uchun juda katta ishlar qilinyapti. Maqomga bo'lgan, baxshichilik san'atiga, hunarmandchilikka bo'lgan prezidentimizning e'tibori jamiyatda shunday bir rezonans oldi, aks sado berdiki, kattadan kichikkacha bunga qiziqyapti. Mana shu jarayonni biz me'yorga aylantirishimiz kerak. Prezidentimiz bir yaxshi gapni aytib o'tdi, ham meni bir sergaklikka chaqiradigan gap deb o'ylayman. Sen uyqulaganda dushman o'yangan bo'ladi dedi. Haqiqatan bu sözün aslında tereng mani bor. Biz bugünden başlap so xalqimizning arasında, jaslarimizning arasında ma'naviyat tushunugin singdirib, bir o'zligimizni anglab, o'zimizning bag'darimiz bo'yicha, o'zimizning milliyligimiz, urf-odatlarimiz, dasturlarimiz bo'yicha jumislarimizni amaliga oshirishimiz kerak. Har bir rayon qalalarda, aymoqlarda ma'naviyat maskanlarining qurumiz kerakligini aytib o'tdi. Egerda bunday maskanlarni qursak, albatta u yerda yosh ulkanlarimiz birinchi maskanida bo'lsa, yosh ulkanlarga yerib, buni yoshlarimiz ham boradi. Yoshlarimizning fikr darajasini, o'ylov qobiliyatin, ularning kelajakda ne ishlay kerakligini bu maskanlarda o'zining baslamalarimen qatnashuvi, fikr darajasini yuqoriga olib chiqsak bo'ladi. Prezidentimiz bir gapni alohida ta'kidlab o'tdilar. Tarbiyada ma'naviyatda tanaffus bo'lmaydi. Mana shu narsa ham bizni o'ylashga undaydi. Tinimsiz o'ylashga, tinimsiz o'zimizni ustimizda ishlashga, o'zimizni nazorat qilishga undaydi. Tan olishimiz kerak. Biz globallashgan zamonda yashayapmiz. Globallashgan zamonning eng katta xususiyati milliy tuyg'ular, milliy qadriyatlar, tushunchalar aralash quralash bo'lib ketdi. Ana shu aralash quralash bir holatda muhitda eng katta vazifa milliy g'ururimizni, milliy tuyg'ularimizni asrab qolishimiz kerak. Ma'naviy taqdir chegarani buzmaydi, eshigingizni taqillatmaydi. U kirib qanday qilib sizni qalbingizni ishg'ol qilib olganini bilmay qolasiz. Ma'naviyat masalasi hech kim uchun degan emas. Bu vazir bo'ladimi, hokim bo'ladimi, rahbar bo'ladimi, ota-ona bo'ladimi, o'qituvchi bo'ladimi, qat'iy nazar biron inson o'zini ma'naviyatdan chetda deb bilmasligi kerak. Chunki ma'naviyat bizning mulkimiz. Ma'naviyat bizning qalbimizdagi, odobimiz, axloqimizdagi oltin yombi. Ana shuni qanchalik shakllantirsak, qanchalik oltin yombiga aylantirsak, bizning hayotimiz yuksalib boradi. Chiroyli bo'ladi. Prezidentimiz raisligidagi yig'ilish ma'naviyat ahlining millatni yaxshi ko'rgan, shu tuproqni hurmat qilgan har bir kishining qalbida bir chiroq yoqdi, quyosh chiqqanday bo'ldi desak xato emas. Ildizimiz ma'naviyatni eng
ülken en taze bulaklardan su içken. Yığılışta icatkardı kalbini cümbüşke keltiredigen cüda yakışı gepler eğitildi de. Tildi örgeniş mümkün, teknolojiyen özleştiriş mümkün. Lekin kalpti, marifatti, özbeklikti iki yıl repetitorga bir örgatı bulmaydı. Oddi maktablardan tartıp, prezident maktabları geçe, icat maktabları geçe, yetib barışı şart bulgan, terbiye dersliği, naşır kılış, itkaz beriş yolga koyuldu. Nima uchun? Tarbiya degan so'z ehtiyoj ekanini tushunib yetdik. Shunday ekan, mamlakat ertasi ishonchi bo'lgan yoshlarimiz oq qorani yaxshi farqlay oladigan inson sifatida kamol topishi zarur. Ana shunda ma'naviy xavfsizligimiz ham ishonchli qo'llarda bo'ladi. Davlat rahbarimiz tomonidan bitta masala qattiq qo'yildi-da, ma'naviy qashshoqlik va fikriy qaramlikdan qutulish masalasi. Ha, o'sha ma'naviy qashshoqlik va fikriy qaramlikdan qutulish masalasini bu kitap okuyan adamlar halkulatta, işte mutala madeniyetiye, kitap okuşge, ya kitap savdasıge, en küçük masalelerden tartıp da katta masaleler geçe, hamması koyu berildi. Ruhi bedarlık, maneviyatge, marifatge, ege buyan insanın bedarlığı. Devletimiz rahbarı ham her bitti sözde, her bitti çıkışta fidayiliği bilen, cankuyarlığı bilen, işte yaşlar masalesini, ya ki onların maneviyatlı, marifatlı kılış, şu cemiyetinin yetişçi küçüge aylantırış masalesini koyu yaptı. Öşe cereyanda okutucularımızın oranını hayatta katta sanaladı. Yığılıştan kelip çıkartıyan hulasa şu ki, şu biz yangi Özbekistanımızın, ya ki şey, milli tiklenişten, milli yükseliş, sarı şiarı asla amelge aşılayken işlerimizin kaynağı cahide, en kaynağı noktası da bulamızda cemiyetimiz için özümüz ma'lum bir hissamizni qo'shgan bo'lamiz. Ma'naviyatimizni qutqarish bu o'zimizni qutqarish degani. Ma'naviyatimizni qutqarish degani bu davlat sifatida, xalq sifatida, inson sifatida tirik qolishimiz degani. Bir o'ylamaydigan, fikrlamaydigan, kim qayerga boshqarsa shu tomonga ketadigan millat bo'lmaganmiz-ku biz. Ulug' ajdodlarimiz, Imom Buxoriylar, Maturidiylar, undan keyingi jadidchilarimiz mana ilmiga, ma'rifatiga hissa qo'shgan, yetakchilik qilgan bu masala bugungi kundan kelajakka eson-omon o'tib olish va o'sha kelajakda farovon yashash, baxtli hayot kechirishi kafolati desak bo'ladi-da bu masalani. Davlat rahbari aytdilarki, ma'naviyatni biz odamiylik, gumanizm, ezgulik deb targ'ib qilaylik degan bir fikrni ilgari surdilar. Rostdan ham agar shu odamiylik, insoniylik, odamni ichidagi ezgulikni uyg'otishga qaratilsa, agar xalqimizni, odamlarimizni, yoshlarni, tengdoshlarimizni dunyoqarashi boshqacharoq ta'sir qiladi. Ruhiy oziqa deb aytdilar-da, uni ruhiy resurslarini qayerdan olamiz degan fikrni yuritdilar. Bizda mana shu ruhiy resurs mavjud bizda. Ma'naviy resurs bizda mavjud. Yosh davridan boshlab turib, xalqimizni ma'naviy dunyosining eng mukammal janri bo'lgan maqomlar bilan tarbiyalashi yo'lida bir qator ishlar amalga oshirildiki, u ham o'sha prezidentimizni olib borilgan siyosatlari negizida amalga oshirildi. Birinchi, maqomga juda ham katta e'tibor berildi. Maqom ulug'larning san'ati. Uni ulug'lar ijro etib kelgan, ulug'lar tinglangan, ulug'lar yetishgan. Ana shu ulug'lar oziqlangan ma'naviy, ruhiy resurs bilan bizni davlatimiz rahbari yangi avlodni tarbiyalamoqchilar. Buni kelajagi juda ham buyuk deb o'ylayman. Ma'naviyatga bildirilayotgan e'tibor, ma'rifatga bildirilayotgan e'tibor bizni bir ziyoli inson sifatida xursand qiladi. Chunki ziyoli bo'lmagan odam, ma'naviyati past bo'lgan odamgina bu yurtning, bu mamlakatning kundalik taqdiriga beparvo qarashi mumkin. Shu e'tibordan bir gap aytildi yig'inda. Loqayt beparvo odam bu mamlakatning do'sti emas. Mamlakatga do'stlar kerak. Biz yoshlarga ta'lim berar ekanmiz, ularning tafakkurida, ularning tasavvurida o'sha bo'sh joy qoldirmasligimiz kerak. Bizning mamlakatimizda men har bitta hududni o'ziga xos ma'naviy hududi bor, ma'naviy muhiti bor deb o'ylayman. Farg'onaga borsangiz, al-Farg'oniy yurti. Xorazmga borsangiz, al-Xorazimiylar yurti. Buxoroga borsangiz, Buxoriylar yurti. Samarqandga borsangiz, Samarqandiylar, Toshkentda Shoshiylar, Qarshida Nasafiylar. Mana shu ma'naviy muhit bizda bugungi ma'naviyatni yuksaltirish uchun asos bor ekanligini ko'rsatadigan omil. Ma'naviyat insonning ichki olami bilan bog'liq. Shu ma'noda payg'ambar alayhisalomning ham bir hadislari borki, inson tanasida bir parcha et bor, go'sht bor. Agar u
yaxshi bo'ladigan bo'lsa, salohiyatli bo'ladigan bo'lsa, butun tana salohiyatli bo'ladi. Agar u yomon bo'ladigan bo'lsa, butun tana ham buzilishga olib keladi deydi. Ya'ni bu qalb deb aytganlar. Islom sivilizatsiya markazi, Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi, Imom Termiziy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi va so'nggi paytda Imom Maturidiy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi ham tashkil etilindi. Tashkil etishdan asosiy maqsad ham islom dinini İslam qadriyatlarini xalqimizga to'g'ri yetkazishlik, yoshlarni bevosita mana shu islomni to'g'ri anglashlikka qaratilgan edi. Mana shu sohaga berilayotgan katta e'tibor ma'naviyatimizni saqlab qolishligimiz, o'zligimizni saqlab qolishligimiz, milliy qadriyatlarimizni, diniy qadriyatlarimizni asl holda saqlab qolishlik uchun bevosita imkoniyatlarimiz bor. Mana shu imkoniyatlarni safarbar etish bizni oldimizda turgan muhim vazifa hisoblanadi. Prezidentimiz bundan buyon hamma narsani asosida ilm fan yotadi degan gapni aytdilar. Biz shu paytgacha ma'naviy targ'ibot ishlarini olib bordik-ku, lekin uni ilmiy negizda rivojlantirish bo'yicha qilgan ishlarimiz yetarli natijalarni, yetarli samaradorlikni bermadi. Ana shundan kelib chiqib targ'ibotchilar markazini prezidentimiz ma'naviy ma'rifiy masalalar bo'yicha ijtimoiy tadqiqotlar ilmiy tadqiqot institutiga aylantirish masalasini aytdilar. Endi bu institut ilmiy ishlanmalari bilan ma'naviy ma'rifiy yo'nalishdagi ilmiy tadqiqotlari bilan metodologiyani ma'naviy ishlarning o'ziga xos texnologiyasini aniqlab beradi. Ilm negiziga suyangan tadbir, harakatlar va albatta ta'sirchan, samarali bir harakatlar bo'ladi. Tahlillarga ko'ra, ayni damda ma'naviyat targ'iboti bilan o'nlab tashkilotlar shug'ullanadi. Biroq bu borada ilmiy yondashilmagan, zamonaviy texnologiyalarga ham murojaat qilinmagan. Bunday masalalar yaqin-yaqingacha ochiq qolayotgandi. Sababi hamma o'zicha, o'z bilganicha ishlab kelgan. Harakatlarni muvofiqlashtirish aniq reja asosida ish olib borish qiyin kechgan. Tabiiyki, yakunda bu kutilgan natija ham bermagan. Endilikda bu og'riqli masala ham o'z yechimini topadi. Ma'naviy ma'rifiy ishlarning yagona tizimi joriy etilib, Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi sohani rivojlantirish bo'yicha bosh muassasaga aylanadi. O'tgan yillar davomida har bir vazirlik idora, har bir tashkilot ma'naviyat borasida ko'p ishlarni qildi, qilgandek bo'ldi. Lekin aksariyat holda biz bir-birimizni takrorlar, bir-birimiz bilan kelishganimiz yo'q. Chunki ma'naviy ma'rifiy ishlarimizda na bir uyg'unlik bo'ldi, na bir yagona maqsad bo'ldi. Na bir samara bo'l. Davlat rahbari kuni kecha Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazini mana shu boradagi ishlarini tashkil qilish, muvofiqlashtirish bo'yicha bosh idora sifatida vakolat berish bilan birgalikda butun vazirlik idoralarini bilan mana shu borada yaxli tizim qilish imkoniyatini berdi. Mamlakatimizni chinakam bir millatparvar, chinakam bir vatanparvar ziyolilarini mana shu ulug' maqsad yo'lida birlashtirish va ana shu oldimizga qo'yilgan bir vazifalarni hal qilishda umumxalq bir harakatini tashkil qilish imkoniyatini beradi. Bundan buyon mahallalarda ijtimoiy ma'naviy muhit barqarorligini ta'minlash masalalariga alohida e'tibor qaratiladi. Xuddi shu maqsadda bir ziyoli bir mahallaga ma'naviy homiy tamoyil asosida har bir mahallaga professor, o'qituvchi va taniqli ziyolilar biriktiriladi. Ishonamizki, bu tashabbus millionlab qalblarni ma'rifatga oshno etadi. Prezidentimiz aytganlardek, ma'naviyat bo'yicha immunitetimizni oshirishimiz kerak. Buning uchun nima qilishimiz kerak? Ota bobolarimizdan qolgan o'sha yuksak ma'naviy qadriyatlarni yanada e'zozlab qadrlashimiz shart. Bu narsalar albatta teatrdan, san'at maskanlaridan birinchi bo'lib boshlanishiga biz qadamni ham qo'ydik. Mustaqilligimizni 30 yilligiga bag'ishlab teatrimiz mana mart oyidan boshlab butun viloyatlarni barcha tumanlarini qoldirmasdan o'zini gastrol safarlarini o'tkazadi. Viloyatlarni har bitta tumaniga borib, uchrashuvlar va spektakllarimizni namoyish etamiz. Bironta viloyatni, bironta tumani qolmaydi. Bu ham o'ylaymanki, o'sha ma'naviyat bo'yicha, ma'rifat bo'yicha qilinadigan teatrni eng kerakli ishlardan biri deb hisoblaymiz. Ma'naviy, ma'rifiy muhitning paydo bo'lishida kitob mutolaasi juda ham muhim. Bu ilmiy isbotlangan, ilmiy asoslangan. Misol uchun Avstraliya universitetining bir guruh olimlari 31 ta davlatdan 160 mingdan ziyod insonlarni ma'lumotlarini o'rganishdi va shunday xulosaga kelishdiki,
Bolaning hayotdagi muvaffaqiyati uyda tashkil etilgan kutubxonaga ham bevosita bog'liq. Agar uydagi javonda 80 tadan kam kitob bo'lsa, bolakay maktabda 3-4 baholar ekan. 350 tadan ziyod kitobi mavjud bo'lgan xonadonda o'sgan farzand esa olim bo'lar ekan. Bundan anglash mumkinki, ma'naviyatning, ma'rifatning uyg'onishida kitob mutolaasi juda muhim. Maktabda o'qib yurgan paytlarimiz adabiyot o'qituvchimiz bizga bir gap aytardilar. Adabiyotni faqat universitetga kirish imtihonlari uchungina o'qimanglar, uni hayot uchun, o'zingizlar uchun o'qinglar. U sizlar o'ylagandan ancha katta dunyo, sehrli olam. Agar unga mehr qo'ysanglar, boshqacha odam bo'lib shakllanasizlar deb ko'p aytardilar. Buni keyinchalik o'zim she'rlar yozib, adabiyotga mehrim ortgani sari bu gaplarni chuqurroq anglab yetdim. Mana yaqinda yurtboshimiz xalq ziyolilari bilan qilgan yirik uchrashuvda ham ma'naviyatga, adabiyotga, ma'naviy birlikka alohida urg'u berdilar. Mana shu yirik yig'ilish bilan bir paytda bizning birinchi kitoblarimiz ham chop etildi. Ijodkorning ilk kitobini mana shunda katta nusxada chop etib, bepul chop etib, respublikaga bepul tarqatib, yana mualliflarga qalam haqi beradigan loyiha boshqa mamlakatlarda bo'lmasa kerak. Ijod jamoat fondi negizida ma'naviyat va ijodni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tashkil etilishi ham kitobxonlikni rivojlantirish borasida boshlangan ezgu tashabbuslarning davomi sifatida ijod ahliga mamnunlik baxsh etadi. Bu jamg'armaga 120 milliard so'm ajratilib, mablag'larning 10 milliard so'mi mamlakat miqyosida ma'naviy-ma'rifiy ishlar samarali tashkil qilishga, 20 milliard so'mi yozuvchilar uyushmasi faoliyatini qo'llab-quvvatlashga, 90 milliard so'mi hududlarda ma'naviy-ma'rifiy sohalarni rivojlantirishga yo'naltiriladi. Ma'naviyat va ijodni qo'llab-quvvatlash fondining tashkil etilishi, uni qo'shimcha moliyaviy resurslar bilan ta'minlanishi bu juda quvonarli hol. Bu kelgusida albatta milliy adabiyotimiz rivojlanishiga, ijodkorlarimizni qo'shimcha qo'llab-quvvatlanishiga, shuning bilan birga kitobxonlik darajasini oshishiga albatta o'zining xizmatini ko'rsatadi. Yosh avlod tarbiyasida talabchanlikning bir zum susayishi ham jiddiy muammolarga olib kelishi barchaga ma'lum haqiqat. Yoshlarni vatanparvarlik, milliy iftixor ruhida tarbiyalash, buning uchun tarixni yaxshi o'rgatish, bu yo'nalishdagi ilmiy tadqiqotlarni kengaytirish muhim ahamiyatga ega. Davlatimiz rahbari Toshkent shahridagi G'alaba bog'i majmuasini xalqimiz, ayniqsa yoshlar uchun harbiy tarix va ajdodlarimiz qahramonligini o'rganish bo'yicha ilmiy markazga aylantirish taklifini ilgari surdi. Zotan milliy tarixni milliy ruh bilan uyg'un lashtirish orqali tarixning tarbiyaviy ta'sirini kuchaytirish mumkin. Prezidentimizni ma'ruzalaridan asosiy kutilgan maqsad ham yoshlarimizni vatanparvar qilib tarbiyalash. Mana shu g'alaba bog'i harbiy tarixni o'rganish uchun ajdodlarimizni qahramonligidan, ularni jasoratidan ibrat olish uchun bir ilmiy markazga aylantirilishi kerak dedilar. Mana biz, mana shu qutlug dargohda biz. Vatan himoyasi uchun jonini tikkan, neki bo'lsa hammasini tinchlik uchun sarf etgan, joni jahonini ayamasdan mehnat qilgan butun xalqimizni nazarimda tirik tarixi betda yuz ochib turibdi. Buni yoshlarga haqiqatda ham bir hayot darsiga aylantirsa bo'ladiki, tinchlik degan so'z juda katta yo'qotishlar evaziga kelganligini bu dargohni aylanib ko'rgan inson, butun hududini aylangan inson albatta his qiladi. Tarix fanini maktablarda, oliy o'quv yurtlarida o'qitishga, shu orqali yoshlarni tariximiz bilan hamohang ravishda tarbiyalashga harakat qilmoqdamiz. Lekin qachonki biz o'sha bolani yoshligidan, bog'cha davridan boshlab tarix fanini o'qitadigan bo'lsak, tarixiy siymolar, ajdodlarimizni mana shu inson tamaddunida tutgan o'rnini va Sharq Renessansida bizning olimlarimizni amalga oshirgan kashfiyotlari bilan sekin-astalik bilan oddiylikdan murakkablikka qaratib o'qitib boradigan bo'lsak, biz yuqori sinflarga kelganda yoki oliy ta'limdan keyingi davrda qiynalmaymiz. Chunki bola boshidanoq oddiy, sodda tushunchalar orqali o'zining tarixi haqida nimalardir yoki qanaqadir bilimlarga ega bo'ladi. Shu nuqtai nazardan mana tarix fanini o'qitishning 2030-yilga qadar rivojlanish konsepsiyasining yaratilishi, Fanlar Akademiyasi tarix institutining bunga bosh tayanch markaz sifatida e'tirof etilishi avvalo
tarix instituti xodimlariga, shu bilan birgalikda yosh olimlarga ham sharafli, shu bilan birgalikda juda katta mas'uliyat yuklaydigan ishdir. Maqsad qanchalik aniq bo'lsa, manzilga yetish shunchalik oson bo'ladi deydi donishmandlar. Bizning boshlagan ishlarimiz, maqsadlarimiz ham aniq, ikkita mustahkam ustunga, kuchli iqtisodiyot hamda kuchli ma'naviyatga ega yangi O'zbekistonni barpo etish. Har birimizning taqdirimiz shu yurt, shu jamiyat rivojiga bog'liq ekan. Ma'naviyat masalasi, ma'rifat tarqatishdek ezgu harakat eng asosiy va muhim vazifalardan biri bo'lib qolaveradi. Huquqiy hujjat muvaffaqiyatga yetaklovchi xarita bo'lsa, ijro intizomi uning kaliti hisoblanadi. Shuning uchun ham davlatimiz rahbari 2020-yil 29 dekabr kuni parlamentga yo'llagan murojaat nomasida islohotlar samarasini har bir inson o'z hayotida his etishi uchun hujjatlar ijrosini o'z vaqtida samarali ta'minlash lozimligini ta'kidlagan edi. Albatta, xalq manfaatini ko'zlab amalga oshirilayotgan bir-biridan muhim bu kabi tashabbus va takliflar qancha tez hamda tizimli hayotga joriy etilsa, natija ham shuncha yuqori bo'ladi. Joriy yilning 18-yanvar kuni prezidentimiz huzurida o'tkazilgan yig'ilishda amaldagi holat tahlili va bu borada ilg'or xorijiy tajribadan kelib chiqib samarali ijro tizimini yo'lga qo'yish bo'yicha takliflar muhokama qilindi. Hozirgi sharhimizda prezident hujjatlari ijrosining yangi tizimi, uning mohiyati, ahamiyati tahlil qilinadi. Soat millari qanchalik aniq va tartibli harakatlansa, huquqiy hujjatlar ijrosi ham xuddi shunday intizomni talab qiladi. Boisi, har bir farmon, qaror davlat va xalq manfaatini ko'zlab qabul qilinadi. Ularning ijrosini o'z vaqtida sifatli ta'minlamaslik esa islohot va yangilanishlar shiddatiga tushov bo'ladi. Xalq noroziligiga olib keladi. Shuning uchun ham davlatimiz rahbari Oliy Majlisga yo'llagan navbatdagi murojaatnomasida islohotlar samarasini har bir inson o'z hayotida his etishi uchun hujjatlar ijrosini samarali ta'minlash lozimligini alohida ta'kidlaganda, asosan formal tusga ega bo'lib qolgan, natijadorlik sezilmaydigan amaldagi nazorat tizimidan voz kechish maqsadida Adliya vazirligiga qabul qilingan hujjatlarni mas'ullarga yetkazish, amaliyotda qo'llashga ko'maklashish va nazorat qilish bo'yicha yangi tizimni joriy etish vazifa qilib belgilangandi. Xo'sh, endilikda bu borada qay tartibda ish tashkil etiladi? Joriy yilning 18-yanvar kuni prezidentimiz raisligida o'tkazilgan yig'ilishda aynan shu masala tahlil qilindi. Samarali ijro tizimini yo'lga qo'yish bo'yicha takliflar muhokama qilinib, zarf vazifalar belgilab berildi. Kun tartibidagi masala joylarda qog'ozda emas, amalda tizimli xalqqa prezident qarorlarini, farmonlarini yetkazib borish. Mana 4 yilda keng ko'lamli islohotlarni amalga oshirish bo'yicha 2000dan ziyod qarorlar qabul qildik. Lekin joyiga yetib borish nuqtai nazardan men murojaatnomada aytgan eng katta masalalarimdan biri qabul qiluvchi mana shu Quy pog'onadagi mahalliy hokimliklar, tarmoq rahbarlari shu qarorlarni bilimi bilan, ilmi bilan qabul qiladimi yo'qmi? Mana shu qarorlarning mazmun mohiyatini ayrim rahbarlar, o'rta va quy bug'un xodimlari to'liq tushunmayotgani oqibatida hozirgi tahlillarda 600dan ortiq topshiriqlar ijrosi yakuniga yetkazilmagan. Misol uchun, mana sog'liqni saqlash bo'yicha, uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish bo'yicha, oliy ta'lim, transport, suv xo'jaligi bo'yicha, davlat mulkini boshqarish sohalar bo'yicha o'zlari xabarlaring bor, vazirlarni o'zgartirishga majbur bo'ldim. Vazir o'rinbosarlari, davlat mulkni boshqarish rahbarlarini o'zgartirdik. Nimaga? Salohiyati yetmaganda. Qarorlarni eng quy ijrosigacha o'z vaqtida va tushunarli tilda yetkazib borishni ta'minlaydigan yangi tizim amalga oshirishimiz kerak. Prezident hujjatlarini eng quy bugun mas'ullarga yetkazadigan mazmunini tushuntiradigan ularni qo'llashga ko'maklashadigan amaliyotni yo'lga qo'yishimiz kerak. Endi har bitta qarorni viloyat hokimi qo'l qo'yishdan oldin qanday o'rgatish kerak? Necha kunda, qanday sohalar bo'yicha kim borib buni o'rgatadi? O'rgatmasdan quy pog'onaga tushirish man etiladi. Quy bug'un xodimlarini sohaga oid qabul qilgan har bir yangi qaror bo'yicha o'qitadi. Agar biz mana shu o'qitmasak, o'rgatmasak 600 ta bajarmagan qarorlar 2000 tadan bu juda meni xavotirga solayapti. Hozir zamon o'zgaryapti. Zamon talabi o'zgaryapti.
Her bir kabul qilgan qarorni qanday qilib amalga oshiramiz, qanday o'qitamiz? Bizga pandemiya nimani o'rgatdi? Shartamas Toshkentga hammani chaqirib, avora qilib. Mana VKS bo'yicha o'rganyapmiz. Murojaatnomamda aytgan televideniya, radio, roznomalarda prezident qarorlari hayotda va nazoratda rubrikasini yo'lga qo'yishlari kerak. Oddiy tilda qanday qilib bu qaror bajarilishi kerak? Bu qaror odamlarga nima manfaat olib keladi? Odamlarni qiynayotgan masala mana shu o'zi. Quy pog'onadagi rahbarlarda birinchidan dunyo qarash o'zgarish kerak. Mas'uliyati o'zgarish kerak. Mana shunda natija bo'ladi. Gap u farmonni bajarishda emas, u tarmoqda o'zgarish bo'lish o'zi mening maqsadim. Natijadorlik nuqtai nazaridan kerak bo'lsa shu farmonga yana nima qo'shimchalar qilsak o'sha farmon xalqqa yetib borib, ijro nuqtai nazaridan amalda natija o'zgaradi. Bizga 2021-yil bu sohada izlanish, o'rganish bo'ladi. Ochig'ini aytish kerak, so'nggi 4 yilda taklif etilgan shuncha loyiha, ilgari surilgan bir-biridan muhim tashabbus va tavsiyalar har bir tizimda so'zsiz bajarilganda natijadorlik bungidan bir necha karra ziyod bo'lardi. Masalan, keyingi yillarda sohalarda keng ko'lamli o'zgarishlarni amalga oshirish bo'yicha 2000 ga yaqin farmon va qarorlar qabul qilindi. Agar ushbu hujjatlarning har biri band-band o'rganilib, ishchilik bilan hayotga tatbiq etilganda, joylarda foydalanilmay turgan qanchadan-qancha yangi imkoniyatlar yuzaga chiqardi. Islohotlar samarasini kelajakda emas, bugunoq his qilgan, hayotdan rozi bo'lgan yurtdoshlarimiz safi yanada kengayardi. Shuning uchun ham bugun 4 bosqichli samarali ijro tizimini joriy etish choralari ko'rilyapti. Studiyamiz mehmoni Adliya vaziri o'rinbosari Bahrom Qo'shqarov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bahrom To'lqinovich, prezident hujjatlari ijrosining yangi tizimi nimalarga asoslanish haqida gapirib bersangiz, bu borada o'tkazilgan o'sha yig'ilishda ham belgilab berilgan vazifalardan kelib chiqqan holda, marhamat. Hurmatli prezidentimiz bu masalaga alohida doim e'tibor berib kelganlar. Albatta, samarali va o'z vaqtida ijrosini ta'minlash o'sha islohotlarni garovi hisoblanadi. Shuning uchun mana shu yig'ilishda murojaatnomadagi belgilangan vazifani amalda qanday qilib ijrosini ta'minlash, qanday qilib bu yangi tizimni tashkil qilish masalalari muhokama qilindi. Ya'ni o'sha ijroga formal yondashuv baribir ma'lum bir miqdorda saqlanib qolyaptiki, mana shu ijroni haqqoniyligini ta'minlab bermayapti. Ya'ni biz o'sha qog'ozda bajarilishiga ishonib qolyapmiz. Shuning nuqtai nazaridan yondashuv prezidentimizni bezovta qilyapti. Ikkinchi muammolardan biri bu rahbar bo'ladimi, xodim bo'ladimi? Uni o'sha salohiyatini yetishmasligidir. Hurmatli prezidentimiz alohida urg'u berdilar, mana shu o'rta bo'g'in, quyi bo'g'in mana shu ijro tizimida yaxshi ishlamayapti. Ijroni qilish uchun alohida ko'nikma kerak, bunga yondashuv kerak, ijroni to'g'ri tashkil qilish kerak. Ya'ni o'shandagina to'g'ri yetib borishi, to'g'ri tashkil qilinishi albatta bu hujjatni ijrosini ta'minlashda samarasini beradigan bir omillardan hisoblanadi. Hozirgi kunda zamonaviy yondashuvni talab qilyapti bu ijro tashkil qilish masalalari. Nazoratni elektron tarzda axborot kommunikatsiya texnologiyalari to'liq foydalangan holda qilatgan bo'lsak, u samara beradi. Mana shu nuqtai nazarda yangicha yondashuvlarni yig'ilishda prezidentimiz yo'nalishlarni belgilab berdilar. Mana shu yangicha yondashuvlar muhokama qilindi. Ijro intizomi samaradorligini oshirilishida 4 bosqichda asoslangan bir ijro intizomi haqida gap ketgan edi. Ularni mohiyatiga soddaroq tilda tushuntirib yondashib o'tsangiz, marhamat. Bu shu 4 bosqich bu tizimni yaratib beradi. Birinchi bosqichi bu albatta hujjatni yaratish jarayonida, ya'ni loyiha jarayonida u nafaqat bu shu hujjatga shu normalarni yozish yoki topshiriqlarni belgilash hujjat loyihasida. Bunda biz mana shu topshiriq qanday ijro bo'ladi, ijro tizimini oldindan modellashtirish nuqtai nazaridan ko'z oldimizga keltirib ko'rishimiz kerak. Ya'ni bu hujjatni kim ijro qiladi? Buni salohiyati, malakasi yetarlimi? Bu hujjatni yoki shu topshiriqni ijro qilish uchun tegishli resurslar yetarlimi? Har bir insonga yetib borish uchun bu tuman shahar darajasidagi ijro eng muhim bo'g'in hisoblanadi. Albatta. Biz hozirgi kunda mana shu o'rta va quyi bo'g'inga ko'p e'tibor bermaganimiz uchun mana hujjatlarimiz to'liq holda shu ijroga yetib bormayotganligi uchun prezidentimiz ko'p e'tirozlar bildiryaptilar. Ilg'or xorijiy davlatlarda mana shu jarayonga alohida e'tibor beriladi. Ya'ni bajarmaslik holatlarini oldindan bilish eng muhim bosqichi bu shu birinchi bosqich hisoblanadi. Prezidentimiz ham mana shunga alohida e'tibor beryaptilarki, hujjat hujjat uchun emas, hujjat ijro qilinish kerak, bu samara berish kerak. Ikkinchi bosqich Adliya vazirligini bevosita ishtiroki bilan tashkil qiladigan bosqich hisoblanadi. Ya'ni mana shu qabul qilingan hujjat ijrosini tashkil etish, ya'ni Adliya vazirligini viloyat
darajasidagi bo'g'inlari, boshqarmalari, tuman darajasidagi bo'limlari tomonidan mana shu jarayonga yondoshish hisoblanadi, ya'ni o'sha hokimliklar tomonidan ijroni tashkil qilishga amaliy ko'mak beradigan, uslubiy ko'mak beradigan, bevosita ishtirok etadigan organ hisoblanadi va shu bilan birgalikda mana shu qabul qilingan hujjatlarni aholiga tushunarli holda yetkazib berishga, mazmun mohiyatini yetkazib berishda alohida e'tibor qaratiladi va mahallabay prinsipi asosida bu narsalar amalga oshiriladi. Keyingi bosqichimiz bo'lsa bu baholash tizimi. Mana bu topshiriqlarni ijrosini parlament nazorati doirasida ko'rib chiqishi, mahalliy kengashlar tomonidan muhokama qilinishi, Vazirlar Mahkamasi raisiyatida muhokama qilinishi, eng muhim bo'g'in bu prezidentimiz alohida ta'kidlab o'tdilar, jamoatchilik nazorati juda muhim hisoblanadi. Bundan tashqari albatta aholi bilan bevosita ishlash, ya'ni aholi amalda his etishini bilish uchun maxsus mobil ilovalar yaratilib, kelib tushgan shikoyatlar joyiga chiqib o'rganilib, tahlil qilinib, ijrosini ta'minlash bo'yicha alohida choralar ko'rish mexanizmi yaratiladi. Bu 4-chi bosqich bo'lsa, topshiriqlar bevosita ijrosini nazorat qilish tizimi. Agar biz 3-chi bosqichda buni hammasini ta'minlab qo'ysak, bu 4-chi bosqichga hojat ham qolmasligi mumkin. Lekin albatta joyiga chiqib, aniq bir nazorat tartibida, tekshirish tartibida o'rganish mana shu 4-chi bosqichda amalga oshiriladi. Har bir rahbar farmon va qarorlarning mag'zini chaqmasa, mas'uliyatni his qilmasa, baribir ijro intizomida samaradorlik sezilmaydi. Yangicha tizimda bu masalalarni hal qilish bo'yicha qanday tartiblar amalga oshirilishi ko'zda tutilgan? Birinchi asosiy masala kim bo'lishdan qat'iy nazar, qaysi darajadagi rahbar bo'ladimi, oddiy xodim bo'ladimi, doimiy ravishda o'qitib borish. Mana shu o'qitish tizimi ham joriy qilinyapti, ya'ni quyi tizimdagi rahbarlarda ijro ko'nikmalarini shakllantirish, ijro qilish mexanizmlarini ularga ochib berish, mana shu o'qitish doimiy ravishda, ya'ni shu kadrlar bilan ishlash tizimiga aylanadi bizda. Va albatta bu yerda alohida yana vazifa qo'yganlar, hurmatli prezidentimiz, bu adliya vazirini hamma o'rinbosarlari davlat boshqaruv organlariga va hududlarga nomma-nom biriktiriladi. Yig'ilishda juda mas'uliyatli vazifa va funksiyalar belgilab berildi. Buning uchun adliya vazirligining resurslari ham, malakasi ham, imkoniyatlari ham yetarli. O'ylaymizki, mana shu samarali ijro tizimini to'liq ta'minlanishiga bor kuch va imkoniyatlari safarbar qilinadi. Yangi tizimga asoslangan bu kabi chora-tadbirlar prezident hujjatlari ijrosining samaradorligini ta'minlashga xizmat qiladi. Samarali ijro tizimini tashkil etishda huquqiy savodxonlik masalasi muhim o'rin tutadi. Bu borada Adliya vazirligining hududiy bo'limlar rahbarlari va xodimlaridan alohida faollik ko'rsatish talab etiladi. Endilikda muhtaram prezidentimiz bu masalada yangi tizimni taklif etdilar. Ya'ni bunga asosan qabul qilingan qonun hujjatlari barcha darajadagi davlat organlari va tashkilotlariga yetkazib beriladi. Ularga uning mazmun mohiyati tushuntiriladi. Qaysidir qonun hujjatini yoki bo'lmasa qaysidir qonun hujjatini ayrim normalarini qo'llashda davlat organlari va tashkilotlarida qiyinchilik yuzaga keladigan bo'lsa, adliya organlari aynan ushbu qonun hujjatini amaliyotda qo'llash bo'yicha o'zining amaliy yordamini, ko'magini beradigan bo'ldi. Ya'ni bu bilan aytishimiz mumkin, qonun hujjatlarini ijrosini tashkil etishda adliya organlari bir yo'naltiruvchi vazifani bajaradigan bo'ladi. Farmon va qarorlarni o'z vaqtida bajarish qanchalik muhim bo'lsa, natijadorlikka erishish shunchalik ahamiyatli. Masalan, 2020 yil 1 mayda yerosti suvi zaxirasi bor joylarda davlat hisobidan quduq qazilib, aholiga imtiyozli shartlarda berish bo'yicha qabul qilingan qaror qanchadan qancha ehtiyojmand oilalarga qut baraka olib kirdi. Ushbu maqsadlar uchun inqirozga qarshi jamg'armadan ajratilgan 300 milliard so'm hisobiga 95 ming gektar yer foydalanishga kiritildi. 70 mingga yaqin ish o'rni yaratildi. Muhtaram yurtboshimiz tomonidan qabul qilingan har bir ta qaror va farmon ijrosining natijasi bu xalqning manfaati turibdi. Bizni Payariq tumanida ham qabul qilingan qaror va farmonlar ijrosi bu endi faqatgina ijrosi emas, natijadorligiga ham erishdik desak mubolag'a bo'lmaydi. Jumladan birgina misol, eng chekka hududimiz Navol massivida qarab 30-40 yildan beri qishloq xo'jaligida foydalanmaydigan yer maydoni mavjud edi. Qaror hamda farmonda berilgan imtiyozlardan foydalanib, o'sha yerda 600 gektar yer maydonida suv quduqlari chiqarib, 1200 oilaga o'sha hududdan tomchilatib sug'orish usulida bog'zor barpo etildi. Bu 2020 yilning o'sha mart oyidan bu ishga kirishgan edik. Mana 2020 yilning o'sha natijasida o'sha 600 gektar yer maydonida 1200 ta oila o'sha mahsulot ekib, mahsulotidan daromad topib, o'zini manfaati uchun foydalandi. Tumanimizga qo'shimcha soliq to'lovchi bo'ldi.
aholi eng katta muammolardan biri bo'lgan bandlik masalasi hal bo'ldi. Ya'ni bu xalqni manfaatiga ko'zlangan o'sha qarorning asl mohiyati edi. Davlatimiz tomonidan bu yaratib berilgan ulkan bir yangilik bo'ldi. Bu yerlarda o'zlashtirilib, suvni chiqarib berishdi, quduqlar qazildi. Biz o'zimiz ham yarim gektar joy olib, kredit asosida ishni olib bordik va birinchi yiliga bodring ekdik. Oilamizda mana bandligimiz ta'minlandi va oilaviy byudjetimiz yana ham oshdi. Farmon va qaror talablarini o'z vaqtida sifatli bajarish nafaqat ijro intizomini mustahkamlaydi, balki u yoki bu tizimda yangi imkoniyatlar eshigini ochadi. Hududlarni kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish uchun turtki beradi. Shu bois yig'ilishda yangi tizimni joriy etish, qarorlar ijrosini nazorat qilishda jamoatchilik ishtiroki va nazoratini kuchaytirish belgilandi. Bu esa davlat va jamiyat o'rtasida ijtimoiy ko'prik vazifasini o'taydigan nodavlat notijorat tashkilotlari zimmasiga ham alohida mas'uliyat yuklaydi. Bu o'sha fuqarolik jamiyatining faol instituti sifatida Taraqqiyot strategiyasi markazining platformasida endilikda davlat organlarining mas'ullari kelib turib jamoatchilik oldida prezident tomonidan belgilab berilgan vazifalarning amalga oshirib borishi jarayoni haqida hisobot beradi va bu jamoatchilik muhokamasiga albatta sabab bo'ladi. Mana shu jamoatchilik eshituvlarida, jamoatchilik muhokamalarida albatta ommaviy axborot vositalarini ishtirokini ta'minlashga biz alohida e'tibor beramiz. Chunki har bir davlat organining mas'uli, rahbari qay darajada davlat rahbari tomonidan belgilab berilgan vazifalarni bajarayotganligini xalqimiz ham bilishini biz ham xohlab qo'yamiz. Shu bois ham Taraqqiyot strategiyasi markazi tomonidan bundan keyingi mana shunaqangi eshituvlarda albatta muhokamalarda ham jamoatchilik eshitadi va bularni biz tele radio kanallarda faol yoritib borishga rejalashtirganmiz. O'zimiz oldimizga vazifa qilib qo'yayapmizki, prezidentni har bir qabul qilayotgan farmon qarorlarini joylarda mahallabay tushuntirib borish mexanizmlarini demak ishlab chiqyapmiz. Bunda o'sha aholiga har bir qabul qilingan farmon hujjatni oson, sodda tilda odamlarga u nima beradi va buni ahamiyati qanday? Agar bu sifatli o'z vaqtida ijro etilsa, qanday o'zgarishlarga olib kelishi mumkin? Fuqarolarimiz mana shu qo'yilayotgan vazifalarni demak ijro etilishini o'zlari nazorat qilib olishlari imkoniyatiga ega bo'ladilar. Shundagina biz o'sha jamoatchilik nazoratini, jamoatchilik eshituvlarini ham yangi sifat darajasiga olib chiqqan bo'lardik. Shunda har bir qabul qilingan hujjat o'zini ijrosini topadi va sifatli darajada ijrosi ta'minlanadi. Keyingi paytlarda har kuni yangi farmon va qaror imzolanishini o'zgacha quvonch va yangi imkoniyat sifatida kutishga odatlanib qoldik. Xalq foydasini ko'zlab qabul qilinayotgan bunday huquqiy hujjatlar samarasini hayotda ko'rish, amalda his qilib yashash esa yanada zavqli. Mamlakatimizda ijro samaradorligini ta'minlash bo'yicha amaliyotga joriy etiladigan yangi tizim aynan shu maqsadga xizmat qilishi shubhasiz. Aziz yurtdoshlar, siz tahlilnoma dasturi bilan tanishdingiz. Bir hafta o'tib, 7 kunlikning eng asosiy voqealari va islohotlar tahlili bilan yana efir orqali uchrashuvchi salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.